Xabaringiz bor, monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasining maxsus komissiyasi tomonidan UZ Auto Motors aksiyadorlik jamiyati mashina narxlarini asossiz oshirgani ma'lum qilingan va aksiyadorlik jamiyatiga nisbatan bir necha talablar ilgari surilgan edi. UZ Auto Motors esa o'z navbatida mazkur qaror ustidan sudga shikoyat qilgach, Toshkent shahar ma'muriy sudi tomonidan hal qiluv qaroriga asosan jamiyat da'vosi qanoatlantirilib, maxsus komissiya qarori haqiqiy emas deb topilgan edi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi ushbu sud qarori ustidan apellyatsiya tartibida shikoyat qildi. Bugun 11 dekabr kuni Toshkent shahar ma'muriy ishlar bo'yicha sudida mazkur ish yuzasidan sud jarayonlari boshlandi. Humanus jamoasi ushbu sud jarayonlarida ishtirok etdi. Sud majlisi ochildi, bilan qilinadi. Arizachi UZ Auto Motors aksiyadorlik jamiyatining javobgar O'zbekiston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasiga nisbatan qo'mitaning 21/31 sonli ishi bo'yicha 20-yil 19-avgustdagi qarorni haqqi emas deb topish haqidagi ma'muriy ish ko'rib chiqiladi. Sud majlisi kotibi marhamat qilib, sud majlisida kimlar ishtirok etayotganligini, vakillar tashrif buyurganligi haqida batafsil ma'lumot berdi. Hurmatli raisga, yetuvchi bugun sud majlisiga arizachi UZ Auto Motors'dan vakiller Shaymardanov, Jumabayev, Erdanayev, Batahanova, Sahadov, Uralov, Kurbanov, Mavlyanov ve Abdahalilovlar gelişken. Şunindik, ommaviy axborot vositalaridan Kunuz, Human Uz ve Ripost Uz'dan gelişken. Matrix, bu şunindik, cevap geldi. Monopoliya vakillaridan Davlat Ulug'bek, Ummat Bekzod, Salman Qulov Sherzod, Abduqahhor Jo'rabek, Yarov Abduqodir hamda Hasanova Manzura kelishgan. Shuningdek, axborot matbuot kotiblaridan O'zbekiston Milliy axborot agentligidan Barno Meriqulovni kelishgan. Mazkur ma'muriy ish Toshkent shahar ma'muriy sudi sudyalari Yo'ldashev, Almamedov, Jo'rayevdan iborat sud tarkibida ko'riladi. Sud majlisi kotibi sudya katta yordamchilari Ali Mardonov, Pirnazarov, Toshkent shahar prokurorining yordamchisi Ildusov ishtirok etadilar. Sudlov hay'at tarkibi sud majlisi kotiblari va prokurorga. Raddiyalar bormi? Yo'q. Yo'q. Rahmat. Sud protsessi ishtirokchilariga protsessual huquq va majburiyatlar tushuntirib o'tiladi. Ma'muriy sud ishlarini yuritish tartibi to'g'risidagi kodeksining 39-moddasiga ko'ra ishda ishtirok etuvchi shaxslar ish materiallaridan tanishish, ulardan ko'chirmalar olish, ko'chirma nusxa olish, rad qilish to'g'risida ariza qilish, dalillar taqdim etish, dalillarni tekshirishda ishtirok etish, savollar berish, iltimosnomalar kiritish, arz qilish, sudga og'zaki va yozma tushuntirishlar berish, ishni ko'rish davomida yuzaga keladigan barcha masalalar bo'yicha o'z vajlarini, xulosalarini taqdim qilish, ishda ishtirok etuvchi boshqa shaxslarning iltimosnomalari vajlariga e'tiroz bildirish, sud hujjatlari ustidan shikoyat keltirish va mazkur kodeksda belgilangan boshqa huquqlardan va majburiyatlardan ega ekanligini tushuntirib o'tiladi. Majlis zalida hozir bo'lganlar, yozma qaydlar qilish, stenogramma olib borish, sud majlisining tasvir, fototasvirga, audio va video yozuvga olish huquqiga ega ekanligi faqatgina bitta sharti bilan olingan audio va video yozuvlar hech bir montajsiz, biror bir joyi kesilmasdan chin holatda ommaviy axborot vositalarida berilishi, joylashtirilishi lozimligi eslatib o'tiladi. Shuningdek, audio va video yozuvni amalga oshirishda sud majlisidagi tartibga xalaqit bermasligi, ya'ni telefon, planshet va boshqa shu kabi texnik moslamalardan foydalanishda uni madaniyatiga ro'y etishni so'rab qolamiz. Ruxsat etilgani bu uni suiiste'mol qilishi emas ekanligini ham sizlarga eslatib o'tamiz. O'z navbatda sud majlisini buzgan shaxs birinchi marta sud tomonidan ogohlantirilishi va ikkinchi marta bunday sud majlisini buzganlik holati yuzaga keladigan bo'lsa sud majlisi zalidan chiqarib yuborilishi haqida ham ogohlantiramiz. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 180-moddasida sudga hurmatsizlik namoyon qilgan, shu kodeksda belgilangan holatlarni kimdir sodir etgan holatda sudga hurmatsizlik deb baholanib, demak tegishli jarima jazosi ham tayinlanishi haqida ogohlantirib o'tamiz. Yana bir bor, demak ommaviy axborot vositalariga ham
itibarını karatmakçı ben. Demek ki, dostlar turistik konunun 6. maddesinden kilit çıkıp, maskur sud proses jarayonida uzlarga ayon bo'lgan davlat siri bilan bog'liq yoki maxfiy hujjatlar bilan bog'liq haqqında ma'lumotlarni oshkor qilmaslik haqida ogohlantiriladi. Xabarlaringiz bor, mazkur ish doirasida maxfiy hujjatlar ham yo'q emas. Agar shu maxfiy hujjatlarni o'rganishga demak sudlov hay'ati kirishsa, sizlar o'sha ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonunning 6. moddasida ham bu narsa belgilab o'tilgan. Bu haqda sizlarga eslatib o'tamiz. O'z navbatda jurnalistik faoliyatni himoya qilish to'g'risidagi qonunning 6. moddasiga muvofiq ham jurnalistlarga o'zi tayyorlagan materiallarning to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligi tekshirilishi va xolis axborot taqdim etishi, jurnalistlarning kasbga oid odob-axloq qoidalariga rioya etish lozimligi tushuntirib o'tiladi, eslatib o'tiladi. Bu nima sababdan qilinyapti? Sud majlisimiz normal tarzda sud protsessi ishtirokchilarining va umuman olganda xavfsizlikni ta'minlash maqsadida amalga oshirilayotgan choralar shu sababli sizlarga eslatib o'tyapmiz. Va yana bir holatni sud protsessi ishtirokchilariga eslatib o'tamiz. Ma'muriy sud tartibida ish yuritish to'g'risidagi kodeksning 215-chi moddasiga binoan apellyatsiya instansiyasida ish ko'rilayotganda muzokaralar amalga oshirilmaydi. Barcha fikr va mulohazalaringizni so'z navbati berilganda marhamat qilib aytish choralarini ko'ringlar. Mazkur instansiyada muzokara degan tushuncha mavjud bo'lmaydi. Buni ham eslatib qo'yamiz. Huquq va majburiyatlar tushunarlimi hammaga? Tushunarli. Qanday iltimosnomalar, e'tirozlar, marhamat bor. Taklif. Marhamat. O'zingizni tanishtirib, qo'mitaning yuridik boshqarmasi bosh yurist konsultori Atambor Sardorbek Bahtamovich. Marhamat. Amaldagi kodeksga ko'ra, o'sha sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeksga ko'ra, sud majlis tartibini va dalillarni tekshirish tartibini o'sha sud tomonidan belgilab olish ko'rsatib o'tilgan. O'shanga ko'ra, o'sha tartibni belgilab olsak bo'ladi. Iltimosnomani tushunasiz. Yana bir bor. Sud majlisi va dalillarni tekshirish tartibini belgilab olish belgilangan amaldagi kodeksda. Ushbu tartibni hozir belgilab olsak, keyinchalik o'shanga amal qilib, hamma ketadi demoqchiman. Endi apellyatsiya instansiyasida ish yuritish tartibi protsessual kodeksida ko'rsatib o'tilgan. Qanday tartibni belgilab olishni so'rayotganingiz noaniqda. Agar ma'lum bir chora tadbirlar qanaqadir taklif qilayotgan bo'lsak, oydinlashtiring. Bizga tushunarsiz bo'ldi iltimosnomangiz. Hozir aniqlashtiradigan bo'lsam, o'sha sud majlisida dalillarni tekshirish tartibi bor, o'sha taraflarni eshitilishi, tinglanishi. Ushbu holatda bir-biriga savol berish masalasi ham bor. Ya'ni biz aytmoqchimiz, biz apellyatsiya tartibida hamma kiritgan shikoyatimizni o'qib eshittirib, keyinchalik o'sha savollarga o'tishmi yoki bir marta o'tishmi? O'sha tartibini ham shunaqa. Odatda sud majlisida o'sha biz yuristmiz, ko'p qatnashamiz sudlarda. O'sha savollarga kirish ketiladi, o'sha shikoyat arizasini o'qib eshittirish davomida. Hurmatli vakil, iltimosnomangiz tushunarli, sudlov hay'ati buni protsess jarayonida o'z e'tiboriga oladi. Yana bormi? İltimosnomalar, e'tirozlar yo'qmi? Demak, arizachi o'z avtomotors tomonidan tegishli ishonchnomaga asosan harakat qiluvchi rasul javobgar O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasiga nisbatan sudga shikoyat qilib, qo'mitaning 20-yil 5 noyabrdagi 59P sonli buyrug'i asosida aksiyalik jamiyati raqobat to'g'risidagi qonuni va boshqa qonun osti hujjatlariga rioya etish yuzasidan tekshirish o'tkazilib, 20-yil 27-yil kuni aksiyadorlik jamiyatiga nisbatan 21-31 sonli ish qo'zg'atilganligi va qo'zg'atilgan ish maxsus komissiya tomonidan 19 avgust kuni ko'rilib, aksiyadorlik jamiyati tomonidan raqobat to'g'risidagi qonunning 10-chi moddasi Vazirlar Mahkamasining 2010-yil 28 oktyabrdagi 239 sonli qarori bilan tasdiqlangan nizomning 36 bandi talablari buzilganligi haqida qaror qabul qilinganligi ko'rsatilgan. Shu qarordan norozi bo'lib, aksiyadorlik jamiyati ish holatlariga to'liq baho berilmaganligi, bir tomonlama ish ko'rilganligi, O'zavtomotors aksiyadorlik jamiyati tomonidan ishlab chiqarilgan tovarlarga, transport vositasiga narxni shakllantirishda Vazirlar Mahkamasining 239 sonli qarori tatbiq etilmasligi, jamiyat Vazirlar Mahkamasining 249 sonli qarori hamda prezidentning 2019 yil 18 iyuldagi avtomobil sozligiga oid qarori asosida narxlarni shakllantirishi, qolaversa jamiyat tomonidan ishlab chiqariladigan transport vositalariga narxni kelishish kuzatuv kengashi vakolatiga kirishi qo'mita e'tiboridan chetda qolganligi haqidagi vajlarni keltirib o'tgan. Shuningdek, Vazirlar Mahkamasining 2005 yil 12 oktyabrdagi 225 sonli qarori bilan
tasdiqlangan raqobat tabiiy monopoliyalar iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish va reklama to'g'risidagi qonun hujjatlarini buzgani uchun ish qo'zg'atish va ularni ko'rib chiqish tartibi to'g'risidagi nizomning 18-band talabiga zid ravishda jamiyat vakilining ishtirokisiz mazkur ish ko'rib chiqilganligi haqida vajlar keltirilgan. Mazkur vajlar asosida va boshqa sud protsessida aniqlangan vajlar asosida ish ma'muriy sud tomonidan 2020-yil 30-oktyabrda ko'rilib, demak, Toshkent shahar ma'muriy sudining hal qiluv qarori bilan 2020-yil 19-avgustdagi 21-31 sonli ish bo'yicha qabul qilingan qarorni haq emas topish haqida hal qiluv qarori chiqarilgan. O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasidan UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati foydasiga 2,230,000 so'm davlat boji va 20,000 so'm davlat pochta xarajatlari undirilishi belgilangan. Mazkur qarorda shu bilan birgalikda, demak, sud tomonidan xususiy ajrim ham chiqarilib, xususiy ajrim tegishli choralar ko'rish maqsadida Vazirlar Mahkamasiga yuborilgan. Mazkur qarordan norozi bo'lib, apellyatsiya tartibida javobgar tomonidan shikoyat keltirilgan. Shikoyatda ish bir tomonlama ko'rilganligi, javobgarning vajlari va tekshiruv xulosalari e'tiborga olinmaganligi haqida xulosalar va vajlar keltirilgan bo'lib, chiqarilgan sud qarorini bekor qilish va ish bo'yicha yangi hal qiluv qarori qabul qilish so'raldi. Marhamat, javobgar vakillar aytib o'tdingiz. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tomonidan kiritilgan apellyatsiya shikoyati bo'yicha izoh berilganda, UzAuto Motors aksionerlik jamiyatining tijorat siri bilan bog'liq ma'lumotlar ochiqlanmasdan oshkor etilishi to'g'risida ko'rsatma berishingizni so'radik. Agarda sud majlisida jamiyatning tijorat siri bilan bog'liq ma'lumotlar muhokama qilinish zarurat tug'ilsa, sud majlisini yopiq tarzda ko'rishingizni so'raymiz. Iltimosnomalar bormi deganimda, bironta iltimosnoma aytilmadi. Boshlanishdan oldin shu sababli rasmiy tartibga rioya qilishimiz kerak. Familiyangizni aytasiz? Samardan. Jamiyatning qolgan vakillari shu iltimosni men qo'llab-quvvatladim. Kurash qo'mitasi tomonidan bu iltimosnoma bo'yicha vajlar. Apellyatsiya shikoyatini ochiq holatda berilgan. Da'vo arizasiga o'xshagan yopiq holatda berilmagan, biroq maxfiy grif ostida sababli ancha yopiq holda ko'rishga imkon yo'q hisoblanadi. Qolgan vakillar ham shu fikrga qo'shiladi. Hukumatni rad qilsangiz. Hukumatni prokuror ma'lumot. Hukumat raisi bilan iltimosnoma qanoqdan tushdi? Sudlov hay'ati o'z joyida maslahatlashib ajrim qiladi. Iltimosnoma bo'yicha ajrim yopiq sud majlisida o'tkazish haqida qabul qilinmaydi. Agarda sudlov hay'ati va taraflar aynan maxfiy hujjatlarni eshitishi va maxfiy hujjatlarni tekshirishi boshlansa, bu iltimosnomaga yana bir bor qaytamiz. Boshqa iltimosnomalar yo'qmi? Ish bilan bog'liq keyinchalik bor. Qaroviy da'vogar vakili Jumanbayev. Da, bu yerda javobgarning aytilishicha davlat siri bilan bog'liq. Bu yerda nafaqat davlat siri bilan bog'liq, balki tijorat siri bilan bog'liq ma'lumotlar apellyatsiya shikoyatida aniq va ravshan bayon etilgan. Shu sababli ulardan iltimos qilardiki, ayrim raqamlarni nomlarini bayon etmasdan shuni nazarda tutmoqchi edilar. Nafaqat davlat siri bilan bog'liq, balki tijorat siri bilan bog'liq ma'lumotlarni shuni nazarda tutyapmiz, bu yerda bo'ldi. Shunday e'tiborga olamiz, iltimosnoma bo'yicha ajrim chiqamiz. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi yuridik boshqarmasi boshlig'i Sharmat Qulov so'z va navbat bo'lishi. Demak, UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati sudga shikoyat arizasi bilan murojaat qilib, maxsus komissiyaning 2020-yil 19-avgustdagi 21/31 sonli qarorini haq emas deb topishni so'ragan. Toshkent shahar ma'muriy sudining 2020-yil 30-oktyabrdagi hal qiluv qarori bilan da'vogarning shikoyat arizasi qanoatlantirilib, unga xususiy ajrim chiqarilgan. Qo'mita quyidagilarga asosan mazkur hal qiluv qarorini va xususiy ajrimni asossiz va noqonuniy tarzda qabul qilingan deb hisoblaydi. Ya'ni, birinchidan sud o'z hal qiluv qarorida Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi maxsus komissiyasi tomonidan UzAuto Motors AJ'ga o'z e'tirozlarini asoslovchi hujjatlarni taqdim etish uchun ishni ko'rish kechiktirilgan bo'lsa-da,
arizachiga ushbu imkoniyatlardan foydalanish, ma'muriy hujjatni qabul qilish uchun ahamiyatga ega bo'lgan barcha holatlar yuzasidan o'z fikrini bildirish imkoniyatini bermasdan 2020 yil 19 avgustga qadar avgustda manfaatdor shaxsning ishtiroksiz ishni ko'rib, shoshma-shosharlik bilan qaror qabul qilinganligi qayd etilgan. Ushbu holatda sud tomonidan ish uchun ahamiyatli bo'lgan holatlar to'liq aniqlanmagan va qo'llanilishi lozim bo'lgan qonun va boshqa qonun hujjatlari qo'llanilmagan va noto'g'ri taqdim qilingan. Birinchidan, sudya ushbu holatda ish uchun ahamiyatga ega bo'lgan quyidagi holatlarni to'liq aniqlamagan va mavjud dalillarga baho bermagan. Qo'mita 2020 yil 5 iyundagi xati bilan jamiyatda tekshirish o'tkazilishi haqida ogohlantirib, tekshirish jarayonida zarur material va hujjatlarni taqdim etish so'ralgan. Tekshirish jarayonida qo'mita mutaxassislari tomonidan 2020 yilning 8, 12, 16, 17, 19 va 29 iyundagi jamiyat rahbari Rajabov nomiga yozilgan bildirishnomalar bilan tekshirish jarayonida mazkur material va hujjatlarni taqdim etish so'ralgan. Qo'mitaning 2020 yil 27 iyuldagi xati bilan jamiyatga nisbatan tekshirish natijalari bo'yicha ish qo'zg'atilganligi va tekshirish davlatnomasida ko'rsatib o'tilgan holatlar bo'yicha mavjud e'tirozlarni tasdiqlovchi hujjatlarni taqdim etish so'ralgan. 2020 yil 3 avgustdagi xat bilan jamiyatga nisbatan qo'zg'atilgan ishni ko'rib chiqish keyingi kechiktirilganligi va tekshirish davlatnomasida ko'rsatib o'tilgan holatlar bo'yicha mavjud e'tirozlarni tasdiqlovchi hujjatlarni taqdim etish so'ralgan. Shuningdek, 20 yil 7 avgustdagi ajrimda jamiyat vakillari ishga taalluqli bo'lgan barcha hujjatlar bilan tanishib, e'tirozlar bo'yicha tasdiqlovchi hujjatlarni taqdim etishi belgilangan va ushbu xatlar, bildirishnomalar va ajrimlar belgilangan tartibda jamiyatga yetkazilgan. Biroq jamiyatga nisbatan ish qo'zg'atilgandan, ya'ni joriy yilning 27 iyuldan to 19 avgustga qadar bo'lgan 24 kunlik vaqt davomida jamiyat tomonidan o'z e'tirozlari bayon etilgan biror bir ma'lumotlar va hujjatlar komissiyaga rasman taqdim etilmagan. Ushbu holatlar, ya'ni komissiya tomonidan bir necha bor jamiyatga o'z e'tirozlarini bayon etilgan ma'lumotlar va hujjatlarni taqdim etish imkoni berilganligi sudga qo'mita vakillari tomonidan ma'lum qilinsa ham, bu sudya tomonidan inobatga olinmagan. O'z navbatida komissiya tomonidan bir necha bor jamiyatga o'z e'tirozlari bayon etilgan ma'lumotlar va hujjatlarni taqdim etish imkoni berilganligiga qaramasdan, jamiyat tomonidan nima sababdan 24 kun muddat davomida komissiyaga o'z e'tirozlari bayon etilgan ma'lumotlar va hujjatlar taqdim etmaganlik holati sudya tomonidan e'tibor berilmagan. E'tiborlisi, sud jarayonida ham komissiya tomonidan jamiyatga nisbatan chiqarilgan qarorni o'zgartirishi mumkin bo'lgan asosli ma'lumot va yoki hujjat sudga taqdim etilmagan bo'lsa-da, sudya jamiyat o'z e'tirozlarini asoslovchi hujjatlarni taqdim etish imkoniyati berilmagan degan noto'g'ri xulosaga kelgan. Komissiyaning 3 avgustda bo'lib o'tgan majlisida ham jamiyat vakillarini o'z e'tirozlarini bildirish uchun imkon berilib, barcha vajlari hamda tushuntirishlari eshitilgan va zarur darajada inobatga olingan. Shuningdek, joriy yilning 19 avgustida komissiya majlisi o'tkazilishi to'g'risida o'z vaqtida xabardor qilinganligi hamda jamiyatga o'z vajlarini bildirishi uchun yana bir bor tinglanish, fikr bildirish va ma'lumot taqdim etish imkoni berilganligini tasdiqlaydi. Ikkinchidan, O'zbekiston Respublikasining ma'muriy tartib-taomillar to'g'risidagi qonunining 49 moddasiga ko'ra, agar ma'muriy organ majlisga kelmaganlik sabablarini uzrsiz deb topsa yoki ma'muriy ishni ko'rib chiqishni manfaatdor shaxs qasddan cho'zyapti deb hisoblashga asoslar mavjud bo'lsa, ma'muriy organ ma'muriy ishni tegishli tarzda xabardor qilingan manfaatdor shaxsning yo'qligida ko'rib chiqishga haqli. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2005 yil 12 oktyabrdagi qarori bilan tasdiqlangan nizomning 18 bandida ishni ko'rib chiqish vakilning majlisdan qatnasha olmasligi sababli ishni ko'rib chiqish kechiktirilishi to'g'risida subyektning asoslangan iltimosnomasi
munosabati bilan komissiya tomonidan kechiktirilishi mumkinligi belgilangan. Komissiyaning 3-avgust kuni bo'lib o'tgan majlisida jamiyat vakillari Saxapov, Shaymardanov, Qurbanov, Mavlanov, Otaxonov, Abduxalilov, Abdullayeva ishtirok etib, u ish bo'yicha o'z fikrlarini bildirib, ish bo'yicha asoslovchi hujjatlarni taqdim etish maqsadida ishni kechiktirishni so'rashgan. Jamiyat vakillarining ishni kechiktirish to'g'risida fikrlarini inobatga olib, komissiya tomonidan 2020-yil 3-avgustda ishni ko'rib chiqish kechiktirish to'g'risida ajrim chiqarilib, jamiyat vakillari ishga taalluqli bo'lgan barcha hujjatlar bilan tanishib, e'tirozlari bo'yicha tasdiqlovchi hujjatlarni taqdim etishi ta'kidlangan. Shuningdek, komissiyaning 2020-yil 7-avgustdagi ajrimida jamiyat vakillari ishga taalluqli bo'lgan barcha hujjatlar bilan tanishib, e'tirozlari bo'yicha tasdiqlovchi hujjatlarni taqdim etish so'ralgan. Biroq jamiyat vakillari tomonidan ish bo'yicha o'z e'tirozlarini asoslovchi taqdim etish maqsadida ishni kechiktirish so'ralgan bo'lsa-da, komissiya yakuniy qaror qabul qilinguniga qadar e'tirozlarni tasdiqlovchi biror bir hujjat rasman taqdim etilmagan. Qolaversa, sud jarayonida ham jamiyat tomonidan komissiya qaroriga ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'lgan biror bir ish uchun ahamiyatli bo'lgan dalil taqdim etilmadi. Shuningdek, komissiyaning 2020-yil 3 va 7-avgustdagi ajrimlarida jamiyat rahbari va uning vakillari uzrli sabablarsiz kelmasliklari yoki ishini ko'rib chiqishni boshqa kunga qoldirish to'g'risidagi asoslantirilgan iltimosnoma berilmaganligi, ishni ularning ishtiroksiz ko'rilishi va tegishli qaror qabul qilinishi uchun asos bo'lishi ta'kidlangan. Jamiyat tomonidan 19-avgustdagi davlat rahbarining o'z avtosanoat aksiyadorlik jamiyatiga tegishli obyektlariga tashrifiga ishni ko'rishda ishtirok etayotgan jamiyat vakillari jalb etilganligi sababli ishni ko'rib chiqishni kechiktirish to'g'risidagi iltimosnoma kiritilgan. Komissiya tomonidan jamiyat vakillari dastlab ish bo'yicha asoslovchi hujjatlarni taqdim etish maqsadida ishni kechiktirish so'ralib, lekin komissiyaning 19-avgustdagi majlisiga qadar ish bo'yicha o'z e'tirozlarini asoslovchi hujjatlarni taqdim etmaganligi, tashrifda ishni ko'rishda ishtirok etayotgan jamiyat vakillari jalb etilganligini asoslovchi hujjatlar va dalillar taqdim etilmaganligi, shuningdek jamiyat rahbari va uning vakillari uzrli sabablarsiz kelmasliklari yoki ishni ko'rib chiqishni boshqa kunga qoldirish to'g'risida asoslantirilgan iltimosnoma berilmaganligi, ishni ularning ishtirokisiz ko'rilishi va tegishli qaror qabul qilish uchun asos bo'lishi haqida ogohlantirilganligini inobatga olib, mazkur majlisda jamiyat vakillarining kelmaslik sabablarini uzursiz deb topib, ishning ko'rib chiqilishini jamiyat tomonidan qasddan cho'zilyapti deb hisoblab, jamiyat vakillarini ishtiroksiz ish ko'rib chiqilgan. Shuningdek, komissiya tomonidan ishning ko'rib chiqilishi jamiyat tomonidan qasddan cho'zilyapti deb hisoblanishining asosiy sabablaridan yana biri, jamiyat tomonidan oldin berilgan ayrim ma'lumotlar ishni ko'rib chiqish davomida asossiz o'zgartirilib berilishi hamda ma'lum bir ma'lumot yuzasidan turli vaqtlarda turlicha tushuntirishlar berilganligidir. Masalan, tekshirish jarayonida narxlar yoyilmasidagi reklama va boshqa xarajatlar satri bo'yicha faqat ichki va tashqi bozordagi reklama xarajatlari bo'yicha ma'lumotlar taqdim etilgan. Qo'mita vakillari tomonidan tashqi reklama xarajatlari ichki bozor uchun ishlab chiqarilayotgan yengil avtomobillar narxiga olib borish noto'g'ri ekanligi tushuntirilgan. Shundan so'ng jamiyat tomonidan qo'mita vakillari reklama va boshqa xarajatlar satri bo'yicha boshqa xarajatlar yoyilmasi o'zgartirilib, tayyor mahsulotni tashish uchun zarur bo'lgan texnikalarning yoqilg'i, ehtiyot qism va sug'urta xarajatlari, haydovchilarning ish haqi xarajatlari, trading xizmati va hamda bino va inshootlarning ijara xarajatlaridan iborat ekanligi to'g'risida ma'lumotlar taqdim etilgan. Biroq qo'mita vakillari tomonidan tayyor mahsulotni tashish uchun zarur bo'lgan texnikalarning yoqilg'i, ehtiyot qism va sug'urta xarajatlari, haydovchilarning ish haqi xarajatlari, narxlar yoyilmasidagi tayyor mahsulotni tashish xizmatlari satriga kiritilganligi sababli ushbu xarajatlar asossiz takroran kiritilganligi tushuntirilgan.
hamda asossiz xarajatlar sifatida inobatga olingan. Shu bilan birga 3-chi marotaba jamiyat vakillari sudga taqdim etgan hujjatlarda narxlar yoyilmasidagi reklama va boshqa xarajatlar satri bo'yicha faqat reklama, trade-in xizmat hamda bino inshootlar ijara xarajatlaridan tashkil topganligi to'g'risida ma'lumotlar kiritilgan. Hamda qo'mita vakillari tomonidan jamiyat sudga bila turib noto'g'ri ma'lumot kiritayotganligini isbotlab berildi. Ta'kidlar joizki, ishni ko'rib chiqish jarayonida raqamlar bilan bog'liq hisob-kitoblar ko'pligini inobatga olib, taraflar mutaxassislari o'zaro kelishuv mavjud bo'lmagan masalalarni ishchi tartibda birgalikda yana bir bor muhokama ko'rib chiqilishi va muhokama qilinishi qo'mita tomonidan ham jamiyat tomonidan ham ma'qullangan. Shu asosda ishchi tartibda ikki tomon mutaxassislari bir necha bor, ya'ni 10 martadan ortiq muhokamalar o'tkazgan. Zarur bo'lgan hollarda tegishli tuzatishlar kiritilgan. Bu holat komissiyaning dastlabki va oxirgi majlis bayonlaridagi hisob-kitoblardagi farqlar bilan o'zaro o'z isbotini topadi. Masalaning yana e'tiborli jihati sudya tomonidan ishchi tartibda muhokamalar o'tkazilganligi va barcha bildirilgan asosli e'tirozlarning komissiya tomonidan ko'rib chiqilib, inobatga olinganligi holatini e'tiborga olmasdan jamiyatga o'z fikrini bildirish imkoniyati berilmadi deb hisoblagan. Lekin jamiyat komissiyaning barcha ajrimlari va xatlar orqali tegishli ma'lumotlarni berish kerakligi to'g'risida ogohlantirilganligi, shunday bo'lsa-da jamiyat tomonidan rasman murojaat etilmaganligi va o'z fikrini bildirish huquqidan foydalanishni lozim topmaganligiga huquqiy jihatdan to'g'ri baho berilmagan. Shu o'rinda aytish lozimki, jamiyat qonunchilikda dalillar faqat komissiya yig'ilishida taqdim etilishi lozimligi yoki komissiya faqat yig'ilish jarayonida taqdim etilgan dalillargagina asoslanishi lozimligi haqida norma mavjud emas. Bundan tashqari, sud tomonidan Vazirlar Mahkamasining 2005 yil 12 oktyabrdagi 225 son bilan tasdiqlangan nizomning 15 bandiga asosan qonun hujjatlari buzilish to'g'risidagi ish, ariza tushgan yoki nazorat funksiyalari va o'rganishlar amalga oshirilishi natijalariga ko'ra ish qo'zg'atilgan paytdan boshlab bir oy muddatda ko'rib chiqilishi, istisno hollarda ko'rsatilgan muddat uzaytirilishi, biroq bir oydan ortiq bo'lmagan muddatga uzaytirilishi mumkinligi qayd etilganligini keltirgan. Aytish joizki, muddatni uzaytirish masalasi bu komissiyaning huquqi bo'lib, majburiyati hisoblanmaydi. Biroq sudya yuqoridagi yozma dalillar va ma'lumot mavjud holatlarga baho bermasdan, ish uchun ahamiyatga ega bo'lgan holatlarni to'liq aniqlamasdan va qo'llanilishi lozim bo'lgan ma'muriy tartib-taomillar to'g'risidagi qonunning 49-moddasi Vazirlar Mahkamasining 2005 yil 12 oktyabrdagi 225 sonli qaror bilan tasdiqlangan nizomning 18 bandini qo'llamasdan ushbu nizomning 15 bandini noto'g'ri talqin qilib, jamiyatga o'z e'tirozlarini asoslovchi hujjatlarni taqdim etish va bu bilan ishni qasddan cho'zishga bo'lgan harakatlari mavjudligiga baho bermasdan asossiz va noqonuniy xulosaga kelib, xalq bu qarorni noto'g'ri qabul qilgan. Ikkinchidan, sudya tomonidan Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 30 martdagi 249 qarorining 2 bandi, 2018 yil 16 iyuldagi qarorining 7 bandi va O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019 yil 18 iyuldagi qaroriga asoslanib, qo'mita mazkur normativ hujjatlarni tegishli tartibda o'rganmasdan jamiyat harakatlarida raqobat to'g'risidagi qonun talablari buzilganligi alomatlari bo'yicha ish qo'zg'atish va komissiya tomonidan ko'rib chiqilib qaror qabul qilishda shoshma-shosharlikka yo'l qo'yilganligini ta'kidlagan. Ushbu holatda sudya tomonidan qonun va boshqa qonun hujjatlari noto'g'ri taqdim qilingan hamda qo'llanilishi lozim bo'lgan qonun va boshqa qonun hujjatlari qo'llanilmagan. Birinchidan, Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 16 iyuldagi qarori jamiyat tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlarga
narxlarni tasdiqlash bo'yicha doimiy komissiyani tugatishni va uning vazifasini jamiyat kuzatuv kengashiga o'tkazishni nazarda tutadi. Ushbu holat narxlarni bevosita belgilash orqali tartibga solishning bekor qilinganligini bildiradi. Lekin bu jamiyat asossiz xarajatlarni mahsulot tan narxiga kiritish orqali monopol yuqori narx belgilash mumkin degan holatni anglatmaydi. Mazkur qaror monopolist korxona tomonidan ishlab chiqariladigan tovarlarga narxlarni, tariflarni shakllantirish bilan bog'liq munosabatlarni tartibga solmaydi. Bu vaziyatda narxlarni tartibga solinishi va monopol yuqori narxlarning qo'llanilishiga yo'l qo'yilmaslik holatlari bilan bog'liq huquqiy normalar va bu holatlarning o'ziga xos xususiyatlari sudya tomonidan yetarlicha farqlanmagan. Aydınlaştırıp gidelim şu 249. Vatla Mahkemesi'nin kararı var. 249. Vatla Mahkemesi'nin kararı orada yaptık yaptı. Demek arzacın yapan sosyi bacı şunda. Kayısı bu içe demek ki bu da iş faal etme var bu arada. 249. Vatla Mahkemesi'nin kararı mı yok? 249. Vatla Mahkemesi'nin kararı mı? Ben Magi Asfans ile aynen şu ülkelerden bittersini tanımladıyız ya tanımlamadıyız. Arkama. Aydınlaştırıp gidelim. Şimdi oldingi O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017 yil 14 noyabrdagi PQ 3386 sonli qarori qabul qilingan. Bungacha qanaqa bo'lgan? Bungacha 239-chi qaror bo'yicha, ya'ni ustun mavqega ega bo'lgan korxonalar, monopol tashkilotlar, ya'ni ham narxni shakllantirgan ham Moliya vazirligidan deklaratsiya qildirilgan. 3386 sonli qaror bilan ushbu holat ya'ni davlat organlarining narxlarini tasdiqlash vakolatlari bekor qilingan. Shu munosabat bilan 239 sonli qarorga o'zgartirish kiritilib, ya'ni o'sha monopol tashkilotlarga o'zini narxini Moliya vazirligidan o'tkazmasdan o'zlari tasdiqlashga erkinlik berilgan. Lekin shu bilan birga ularni narxni shakllantirishi tartibi 239 qarorda qolgan. Bu ya'ni bunga asosiy sabab sifatida monopol tashkilotlar narxni shakllantirib Moliya vazirligidan uni deklaratsiya qildirguncha oldingi ma'lum vaqt o'tgan. Shu vaqt oralig'ida oldingi belgilangan narx ham eskirib o'zini dolzarbligini yo'qotib qo'ygan. Shunaqa holatlarga yo'l qo'ymaslik maqsadida yengillashtirish maqsadida monopolist tashkilotlarni o'sha ovoragarchilik, sarsongarchiligini oldini olish maqsadida ularga o'zlariga imkoniyat berilgan narxni shakllantirishga. Lekin shu bilan birga narxni shakllantirish tartibi 239 moddada belgilangan. Shu bilan birga 249-da muayyan bir tovarlarga nisbatangina o'sha narxni tasdiqlash, ya'ni qat'iy belgilash tartibi belgilangan. Ya'ni ular masalan 249-ning 2-chi ilovasida keltirilgan. Shu ilovasi haqida batafsil javob bering. Bularni aytish bo'yicha shikoyatlarni aytish bo'yicha avtomobil ishlab chiqarish shu ilovada nazarda tutilmagan deb aytishdi. To'g'ri, boya aytib o'tganimdek, unda o'sha qat'iy belgilangan narxlar nazarda tutilgan. Jumladan davlat jamiyatining faoliyati ham shu faoliyat tarzi ham shu vazirlar mahkamasining qarori bilan tartibga solinishi kerak deb hisoblayapsizmi? 239 bilan narxni shakllantirish jarayoni tartibga solinishi kerak. Demak, shu o'rinda 249-chi vazirlar mahkamasining qarori ularning ish faoliyatiga taalluqli emas. 249 bularning faoliyatiga taalluqli, chunki unda konkret tovarlarning ro'yxati ko'rsatilgan. Unda ya'ni yana bir marta izoh beraman. O'sha qat'iy narxlar belgilanadigan tovarlarning ro'yxati belgilangan. Lekin bu degani 230 monopol mavqega ega bo'lgan korxonalar narxni shakllantirishda 239-ga amal qilmasligini anglatmaydi bu. Qo'shimcha bor? İzoh berib tushuntirish berib ketmoqchi edim shu qo'ygan savolingiz masalasidan. 249-sonli vazirlar mahkamasi qarorlari
ularning barchasi raqobat to'g'risidagi qonunchilik hujjatlar hisoblanadi. Demak, hozir aytib o'tganlaridek, 386 sonli prezident qarori chiqqunga qadar barcha monopolist korxonalar tomonidan narxlar deklaratsiya qilib kelingan. Demak, monopol bo'lgan korxona o'z narxlarini shakllantirgan, ularni vazirlar mahkamasida, ularni moliya vazirligida tasdiqlagan va ularni qo'llab kelgan. Demak, narxlarni tartibga solishda bu qaror talablari qaysi bir qay jihatda qo'llanilishini tushunishimiz uchun narxni tartibga solishni 3 bosqichga bo'lsak to'g'ri bo'ladi. Bu birinchi bosqichi narxlarni shakllantirish bosqichi. İkinci bosqichi narxlarni tasdiqlash bosqichi. Bu uchinchi bosqichi narxlarning qo'llanilishi bosqichi. Demak, prezident qarori bilan bekor qilingan masala bu ikinci bosqichga, ya'ni narxlarni bevosita tasdiqlash bosqichiga taalluqli bo'lgan. Bu degani monopol korxonalar endi narxini moliya vazirligida tasdiqlashi shart emas degan mazmunni bildiradi. Shu bilan birga ayrim mahsulotlarning narxlarini tasdiqlanishi saqlanib qolgan. Bu masalada 249 sonli Vazirlar Mahkamasi qarorida ko'rsatilgan. Birinchisi, demak, tabiiy monopoliya subyektlari narxlari, ikkinchisi 249 sonli Vazirlar Mahkamasi qarorining ikkinchi ilovasida ko'rsatilgan ro'yxatga kiritilgan mahsulotlarni va xizmatlar narxlari, uchinchisi prezidentning alohida qarorlari va farmonlari bilan narxlar tartibga solinishi ko'zda tutilgan holatlar. Demak, narxni tartibga solishni birinchi va uchinchi masalalar bu yerda ko'zda tutilmagan, ularga xos to'xtatib o'tilishimiz shart emas. Jamiyat vakillari tomonidan 249 sonli qarorning ikkinchi ilovasiga kiritilgan, ya'ni ikkinchi turdagi narxlarni tartibga solinadigan mahsulotlar va xizmatlarga avtomobillar kiritilmasligi masalasi qo'yilgan. To'g'ri, bu ro'yxatga kiritilmagan, lekin bu ro'yxatga kiritilmaganligi avtomobilga bo'lgan narxlarni Moliya vazirligidan deklaratsiya qilinmasligini bildiradi. Demak, boy aytganimizdek, narxni tartibga solish 3 bosqichdan birinchi va uchinchi bosqichlari emas. Faqatgina ikkinchi bosqichi nazarda tutiladi. Ana shu yerda, demak, biroz tushunmovchilik, biroz anglashilmovchilik bo'lib, bir umumiy ma'noda aytilmoqda, lekin to'g'ri 249 talablari ikkinchi ilovasida kiritilmagan, lekin kiritilmaganligi faqatgina narxni bevosita belgilash nuqtai nazaridan kiritilmagan. Demak, 239 sonli qarorning bilan tasdiqlangan nizom bor. U yerda narxlarni tushib shakllanishi, ularni demak, tasdiqlanishi va amalga oshirilishi bilan bog'liq masalalar bo'lgan edi. Tasdiqlash masalasi chiqib ketgandan keyin nizomni birinchi bandida aniq yozib qo'ygan. Demak, tegishli qismini ko'riladigan bo'lsa, xo'jalik yurituvchi subyektlardan tomonidan narxlarni shakllantirilishi ana shu nizom talablari bilan amalga oshiriladi. Shu jihatdan demak, narxlarni shakllantirishi to'g'riligi yoki noto'g'riligini o'rganish jihatdan 239 sonli qarorda ko'zda tutilgan masalalar, ko'zda tutilgan talablar asosida narx o'rganilgan. Endi siz savol qo'ydingiz, 249 sonli Vazirlar Mahkamasi tatbiq qilinadimi yo'qmi degan mazmunda. 249 sonli qarorda ham demak, aytadigan bo'lsak, monopol yuqori narxlarni uchun solishtirma o'tgan birinchi sud majlisida ham aytib o'tilgan bu narsalar, solishtirma va xarajatlarga asoslangan ikkita usuli bor. Demak, xarajatlarga asoslangan ikkita usuli bo'yicha biz quyida hali aytib o'tamiz bu masalani, ya'ni tegishli bandlarida 239 sonli, 54 sonli qarorlari qo'llanilishi tegishliligi bo'yicha 249 dan yozib o'tilgan bu narsa. Demak, agar hozir biz bu narsani shakllanishi bilan bog'liq masalan hammasini 249 ga kiritiladigan bo'lsa, unda bitta normativ me'yori hujjat ikkinchi normativ me'yori hujjatni talablarini qaytarib qoladi. Shuning uchun umumiy ma'noda bu yerga qonunchilik o'sha normalariga muvofiq bu yerga havola berilgan. Bu o'sha havolalarga bu yerda biz bandlarni quyida ko'rsatganmiz. Mana shu jihatidan demak 239 sonli qarori qo'llaniladi. Demak, yana agar qisqa qilib aytadigan bo'lsak, demak, narxni tartibga solish 3 bosqichdan iborat: shakllanish, narxni belgilash va qo'llanilishi. 239 sonli qarorda narxlarni tasdiqlash bekor qilindi degani, demak, ikkinchi qismiga taalluqli bo'ladi va birinchi, uchinchi qismlarni qo'llanilishi amaldagi 239 sonli qarorda amaldagi tahrirning birinchi bandida mavjud.
Rahmat. Hurmatli vakil, davom etsangiz bo'ladi. Faqat bir holatga e'tibor berishingizni qarataman. Siz apellyatsiya shikoyatining 1/1/29 varaqni o'qib bermoqchisiz. Tushunishim bo'yicha. Buni 1/1 o'qib berish shart emas. Asosiy vajlarni keltirib o'tasiz o'z chiqishingizda. Apellyatsiya shikoyati bilan sudlov hay'ati ham taraflar ham hamma tanishgan. Marhamat, asosiy o'zingiz chiqishda asosiy joylarini aytasiz, shundan keyin chiqib savol-javob ham qilamiz. Tushunarlimi? Davom ettiring, marhamat. Endi apellyatsiya shikoyatini ham biz hamma joyini asosiy deb hisoblaymiz. O'sha shunga ruxsat bersangiz, endi to'g'ri asosiy hamma joyi o'qib berish shart emas. Demak, hozir aytib o'tildi, narx qismida o'sha 249-qarorning 2-bandi, 16-yildagi 537-sonli qarorning 7-bandi va 2019-19 iyuldagi qarorlarga asoslanib qaror chiqarganligi noto'g'riligi hozir tushuntirib berildi. Bunga qo'shimcha ravishda yana aytmoqchimiz, sudya o'z xalq qarorida 2013-yil 20-avgustdagi 230-sonli qarori bilan tasdiqlangan xizmatlarning moliya bozorida monopol yuqori va monopol past narxlarini aniqlash tartibi to'g'risidagi nizomga asoslangan hamda jamiyatda o'tkazilgan tekshirish davomida ishchi guruh tomonidan jamiyat xarajatlari va foydasining iqtisodiy jihatdan asoslanganligi masalalari bo'yicha tegishli vakolatli organlar jalb etilmagan holda ulardan xulosa olinmasdan faqatgina taqdim etilgan ma'lumotlar asosida tuzilgan dalolatnomaga asosan ish qo'zg'atilib komissiya qarori qabul qilinganligini ta'kidlagan. Ushbu holatda sudya tomonidan qo'llanilishi lozim bo'lgan qonun va boshqa qonun hujjatlari qo'llanilmagan, lekin qo'llanilishi mumkin bo'lmagan qonun va qonun hujjatlari qo'llanilgan va ish uchun ahamiyatli ega bo'lgan quyidagi holatlar to'liq aniqlanmagan. O'zbekiston Respublikasi raqobat to'g'risidagi qonunning 4-moddasiga asosan moliya bozori, banklar va boshqa kredit sug'urta o'zga moliya tashkilotlari tomonidan ko'rsatilgan moliyaviy xizmatning, shuningdek qimmatli qog'ozlar bozori professional ishtirokchilari xizmatlarining O'zbekiston Respublikasi hududidagi yoki uning bir qismidagi muomala doirasi bo'lib, u O'zbekiston Respublikasining ma'muriy hududiy bo'linishiga mos kelmasligi mumkin va mazkur muomala doirasi chegaralarida bunday xizmatni ko'rsatish imkoniyati mavjud bo'lishi tushuniladi. Shu bilan ushbu nizomning 1-bandiga ko'ra ushbu nizom raqobat to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga muvofiq moliya bozorida ustun mavqeni egallab turgan xo'jalik yurituvchi subyekt yoki shaxslar guruhi tomonidan ko'rsatiladigan xizmatlarning monopol yuqori va monopol past narxlarini aniqlash tartibini nazarda tutadi. UzAuto Motors AJ moliya bozorida ustun mavqeni egallab turgan xo'jalik yurituvchi subyekt yoki shaxslar guruhiga kirmaydi va ushbu bozorda xizmatlar ko'rsatmaydi. Shu bilan birga ushbu nizomning 6-bandida monopoliyaga qarshi organ moliya bozorlarini tartibga solish sohasidagi tegishli vakolatli organlardan moliya bozoridan ustun mavqeni egallab turgan xo'jalik yurituvchi subyekt yoki shaxslar guruhi xarajatlari va foydasining iqtisodiy jihatdan asoslanganligi masalasi bo'yicha xulosa olishi mumkinligi to'g'risidagi normalar jamiyatga nisbatan qo'zg'atilgan ishni ko'rib chiqish va natijasi bo'yicha qaror qabul qilishga tatbiq etilmaydi. Shuningdek, Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 15-maydagi 402-sonli qarori bilan tasdiqlangan nizomning 13-bandiga ko'ra monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi tovarlarga, xizmatlarga monopol yuqori va monopol past narxlarning asossiz o'sishini aniqlashi va ularga chek qo'yishi belgilangan. Shunga ko'ra
tovar bozorlarida monopol yuqori va monopol past narxlarni aniqlash bo'yicha vakolatli organ qo'mita hisoblanishi, qonunchilikda mazkur yo'nalishda boshqa vakolatli organlarning mavjud emasligi va olingan ma'lumotlarning yetarliligi sababli boshqa organlarning xulosa olish maqsadida jalb qilinishi qonunchilikda ko'zda tutilmagan. Shu bilan birga 225-chi sonli qaror bilan tasdiqlangan nizomning 5-chi bandida vakolatli davlat organi tomonidan belgilangan tartibda nazorat funksiyalarining amalga oshirilishi, shuningdek, o'rganish davomida huquq buzish belgilari mavjudligini ko'rsatuvchi yetarlicha ma'lumotlarning bevosita aniqlanishi, qonun hujjatlari buzilganligi to'g'risida ish qo'zg'ash uchun asos hisoblanishi belgilangan. Sudya tovar va moliya bozorlari bir-biridan farq qilinishini anglamasdan va bunday bozorlarni tovar bozorida monopol yuqori narxlarni aniqlash uchun qonunchilikda moliya bozorlarini tartibga solish sohasidagi tegishli vakolatli organlardan xulosa olish lozimligini belgilash. Tegishli vakolatli organlardan xulosa olish lozimligini belgilovchi talab va normalar mavjud emasligini inobatga olmasdan qo'llanilishi lozim bo'lgan qonunning yoki boshqa qonun hujjatini qo'llamasdan, aksincha qo'llanilishi mumkin bo'lmagan qonun va boshqa qonun hujjatlarini qo'llab, noqonuniy haqli qaror qabul qilgan. Shu bilan birga sudya O'zbekiston Respublikasi xo'jalik yurituvchi subyektlar faoliyatini davlat tomonidan nazorat qilish to'g'risidagi qonunning 9-chi moddasini qo'llab, jamiyatda o'tkazilgan tekshiruvga soliq xizmatlari organlari jalb etilmasdan tadbirkorlik subyektining moliyaviy xo'jalik faoliyati tekshirilishiga yo'l qo'yilganligini ta'kidlagan. Quyidagi holatlar to'liq aniqlanmagan mazkur holatda. Xo'jalik yurituvchi subyektlar faoliyatini davlat tomonidan nazorat qilish to'g'risidagi qonunning 3-chi moddasiga asosan moliya xo'jalik faoliyatini tekshirish, taftish qilish, soliq va valyuta to'g'risidagi qonun hujjatlariga rioya etilishi ustidan nazoratni amalga oshirish maqsadida xo'jalik yurituvchi subyektning buxgalteriya, moliya, statistika, bank va boshqa hujjatlarini o'rganish va taqqoslash tushunilishi belgilangan. 2019 yil 14 yanvardagi PF 5630 sonli farmoni hamda qo'mitaning nizomiga asosan monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi monopoliyaga qarshi kurashni tartibga solish, raqobat muhitini shakllantirish, tabiiy monopoliya subyektlari ustidan nazorat qilish va tovar xomashyo birjalarini litsenziyalash sohasida davlat boshqaruvi organi hisoblanadi. Shu bilan birga prezidentning 2018 yil 27 iyuldagi PF 5490 sonli farmoni bilan tasdiqlangan ro'yxatga muvofiq qonunchilik buzilish holatlari bo'yicha jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari asosida yoki nazorat qiluvchi organlar tashabbusi bilan tadbirkorlik subyektlari faoliyatining xavf tahlili natijalari asosida o'tkazilgan tekshiruvlar 10 kungacha muddatga, moliya xo'jalik faoliyatining tekshiruvlari 30 kundan oshmagan muddatda amalga oshiriladi. Ushbu farmon bilan tasdiqlangan ro'yxatning 30-chi bandiga muvofiq qo'mitaning vakolatiga kiruvchi masalalar bo'yicha tekshiruvlar 10 kundan oshmagan holda amalga oshirilishi belgilangan. Qo'mita tomonidan jamiyatda o'tkazilgan tekshiruvlarni elektron hisobga olish yagona tizimida ro'yxatdan o'tkazish orqali vakolatli organni xabardor etish orqali amalga oshirilgan bo'lib, jamiyatning soliq va valyuta to'g'risidagi qonun hujjatlariga rioya etilishi o'rganilmasdan hamda komissiya qarori va ko'rsatmasida ushbu sohalarga oid masalalar umuman ko'rsatilmagan. Yuqoridagilarga ko'ra, moliya xo'jalik faoliyatini tekshirish o'tkazilganligi va tekshirishga soliq xizmati organlari jalb etilmaganligi haqidagi sudning vajlari asos hisoblanadi. 5-dan O'zbekiston Respublikasi buxgalteriya hisobi to'g'risidagi qonunning 16-chi moddasini sud tomonidan qo'llanilib, tekshirish jarayonida jamiyat omborida mavjud qoldiq tovar moddiy zaxiralar umuman o'rganilmaganligi, ya'ni yillik inventarizatsiya natijalari hisob-kitobda umuman inobatga olinmaganligi aniqlanganligi,
ushbu holatni sud majlisida javobgar vakili tasdiqlab o'tganligini ta'kidlagan. Ushbu holatda quyidagilarni to'liq aniqlanmagan sud tomonidan: birinchidan, jamiyat tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlarga asosan 2020 yil boshiga tovar moddiy zaxiralarining omborda mavjud qoldiqlari so'nggi narx oshishiga qadar bo'lgan narxlar asosida tuzilgan shartnomalar bo'yicha yetkazib beriladigan yengil avtomobillarga sarflanganligi, bu esa o'z navbatida 2020 yil mart oyidan amalga kiritiladigan yangi narxlar asosida ishlab chiqariladigan avtomobillar tannarxiga ta'sir etmasligi ma'lum bo'lsa-da, sudya tomonidan ushbu holatlarga inobat e'tibor berilmagan va inobatga olinmagan. Ikkinchidan, sud tomonidan asos sifatida keltirilgan buxgalteriya hisobi to'g'risidagi qonunning 16-moddasida aktivlar va majburiyatlarni inventarizatsiya qilish tartibi belgilangan bo'lib, O'zbekiston Respublikasining buxgalteriya hisobi milliy standartida inventarizatsiyani tashkil etish va o'tkazish, inventarizatsiyani o'tkazish uchun xo'jalik yurituvchi subyektlar doimiy ishlaydigan inventarizatsiya komissiyalari tuzilishi belgilangan. Sud tomonidan qaysi qonun normasiga asosan jamiyat omborida mavjud qoldiq tovar moddiy zaxiralar tekshiruvchilar tomonidan o'rganilishi va yillik inventarizatsiya natijalari hisob-kitobda inobatga olinishi lozimligi asoslantirilmagan. Yuqoridagilarga ko'ra, sud tomonidan butlovchi qismlar qoldig'i qo'mita tomonidan qilingan hisob-kitoblarga ta'sir etmasligini inobatga olinmagan va buxgalteriya hisobi to'g'risidagi qonunning 16-moddasi ushbu norma jamiyatning o'zi tomonidan inventarizatsiya o'tkazilishini nazarda tutishi va tekshiruvchilarga nisbatan biror bir majburiyat belgilanmasligi sababli noto'g'ri qo'llanilgan holda asossiz va noqonuniy xalq huquq qarori qabul qilingan. Sudya 2018 yil 30-martdagi 249-son qaror bilan tasdiqlangan nizomning 18-bandiga asoslanib tekshiruvchilar tomonidan butlovchi qismlarning narxlari o'zgarganligi, xorijiy valyuta kurslarining o'zgarishi, kommunal to'lovlar, soliq stavkalarining o'sishi inobatga olinmasdan hisob-kitob qilinganligi, xarid prognozida nazarda tutilgan narxlar asosida, ya'ni taxminiy o'rtacha qiymatdan kelib chiqqan holda hisoblashda xatolikka yo'l qo'yilganligi, avtomashinalarning tannarxidan asossiz kiritilgan xarajatlarni chegirish haqida qat'iy summalarni kiritib xatolikka yo'l qo'yganligi, tekshirishda aniq metodikaga tayanilmaganligi ta'kidlangan. Ushbu holatda sudya ish uchun ahamiyatli ega bo'lgan quyidagi holatlarni to'liq aniqlamagan. Sud aniqlagan deb hisoblangan ish uchun ahamiyatga ega bo'lgan holatlarni isbotlamagan va qonun va boshqa qonun hujjatlarini noto'g'ri talqin qilingan. Birinchidan, 2018 yil 30-martdagi 249-son qaror bilan tasdiqlangan nizomning 18-bandida tovarga monopol yuqori narxni aniqlashda quyidagi bandlari mavjud, ya'ni A bandida tovarga oldin belgilangan narxni oshirish yo'li bilan agar bunda jamlangan holda tovar ishlab chiqarish va sotish uchun zarur bo'lgan xarajatlar o'zgarishsiz qolishi yoki ularning o'zgarishi tovar narxiga o'zgarishiga muvofiq emasligi, tovarni sotuvchilar yoki xaridorlar tarkibi o'zgarishsiz qolishi yoki tovarlarning sotuvchilari yoki xaridorlari tarkibi o'zgarishi sezilarli emasligi, tovarlarning tovar bozorida, shu jumladan davlat tomonidan tartibga solish, shu jumladan soliq solish, tarif bilan tartibga solish choralari bilan belgilangan aylanishi shartlari o'zgarishsiz qolishi yoki ularning o'zgarishi tovarning narxi darajasiga o'zgarishiga muvofiq emasligi, tovarga talab yoki taklif o'zgarishsiz qolishi yoki ularning o'zgarishi tovarlarning narxi o'zgarishiga mutanosib emasligi shartlari bajarilsa, B punktida esa tovarning oldin belgilangan narxini saqlab qolish yoki pasaytirmaslik yo'li bilan agar bunda jamlangan holda tovarni ishlab chiqarish va sotish uchun zarur bo'lgan xarajatlar jiddiy ravishda pasayishi, tovarning sotuvchilari yoki xaridorlari tarkibi
tovarning narxi kamayishi tomonga o'zgartirish imkoniyatini aniqlashi, tovarning tovar bozorida, shu jumladan davlat tomonidan tartibga solish, shu jumladan soliq solish, tarif bilan tartibga solish choralari bilan belgilanadigan aylanish shartlari tovarning narxi kamayishi tomonga o'zgarish imkoniyatini ta'minlashi, tovar bo'yicha talab yoki taklifning o'zgarishi, tovar narxini kamayish tomonga o'zgarishini belgilaydigan shartlar bajarilsa, subyekt tomonidan bunday tovarni ishlab chiqarish va sotish uchun zarur bo'lgan xarajatlar va foydaning tovar bozorida e'tibor bering, raqobat sharoitlarida shakllangan narxdan oshadigan summasiga belgilanish holati hisobga olinishi belgilangan. Monopol yuqori narxni aniqlashda o'rganish yuzasidan davom o'rganish o'tkazish davomida bozor konjunkturasidan kelib chiqib ikki xil holat mavjud bo'lishi mumkin. Ya'ni raqobat sharoitida shakllangan narxlarning mavjudligi yoki bunday narxlarning mavjud emasligi. Ya'ni raqobat bo'lmagan sharoitda narxlarning mavjudligi. Bozorda ustuvor mavqega ega bo'lgan jamiyatning avtomobillarni ishlab chiqarishda va realizatsiya qilishda ichki bozordagi ulushi 90%dan ortiqligi, ushbu holatda raqobat sharoitlarida shakllangan narxlar mavjud emasligi sababli nizomning 19-bandi emas, balki nizomning 13-14-bandlari va Vazirlar Mahkamasining 2010-yil 28-oktyabrdagi 239-sonli qarori bilan tasdiqlangan nizom talablari asosida o'rganiladi. Biroq sudya jamiyat tomonidan ishlab chiqarilayotgan yengil avtomobillar bozori raqobat sharoitlari shakllanmaganligi hamda nizomning 13-14-bandlari va 2010-yil 28-oktyabrdagi 239-sonli qarori bilan tasdiqlangan nizom normalari qo'llanilishi lozimligi e'tiborga olinmasdan, ikkinchidan sudya tekshirish jarayonida jamiyat tomonidan ishlab chiqariladigan tovarlarni tan narxi shakllanishidagi tafovutlar jamiyat tomonidan 2019-yil yakuni bo'yicha tasdiqlangan prognoz reja va mavjud bo'lgan ma'lumotlar asosida hisoblanganligini, tekshiruvchilar tomonidan butlovchi qismlarning narxlari o'zgarganligi, xorijiy valyuta kurslarining o'zgarishi, kommunal to'lovlar, soliq stavkalarining o'sishi inobatga olinmasdan hisob-kitobda xatolikka yo'l qo'yilganligini ta'kidlagan. Biroq sudya tomonidan quyidagi holatlarga e'tibor berilmagan. Komissiya tomonidan butlovchi qismlarning narxlari o'zgarganligi o'rganish jarayonida inobatga olinganligi va bu holat sud jarayonida ko'rsatib berilganligi hisobga olinmagan. Xususan, komissiyaning dastlabki va oxirgi majlislari bayonnomalarida asossiz kiritilgan xarajatlar summalari miqdori o'zgarishi, bundan jamiyat tomonidan bildirilgan fikrlar hamda butlovchi qismlarning narxlari o'zgarganligi inobatga olinganligi ko'rinib turibdi. Bundan tashqari, sud jarayonida jamiyat vakillari tomonidan amalda narxlari oshgan va tan narxini aniqlashda pasaytirib kiritilgan deb ko'rsatilgan summalar haqiqatda komissiya tomonidan jamiyat e'tirozlari asosida oshgan narxlar bo'yicha kiritilganligi qo'mita vakillari tomonidan sudga bildirilgan. Xususan, jamiyat tomonidan Weather Strip ASM Weather Strip ASM FRT CD DUR SI butlovchi qismi, keyin Converter ASM WUP 3 Way CTLTS butlovchi qismi, shundan tashqari Cross Member ASM RR SUSP SUT SUPT butlovchi qismi oshganligi, lekin komissiya tomonidan avtomobillar tan narxida hisoblashda ushbu detallarni oshmagan qiymatlarida hisoblanganligi bildirilgan. Lekin komissiya tomonidan tan narxini hisoblashda ushbu summalar aynan oshgan miqdorlarda qabul qilinganligini isbotlovchi hujjatlar taqdim etildi. Shunga qaramasdan sudya ish materiallarini to'liq o'rganmasdan, hisob-kitoblarni tekshirmasdan
qo'mita vakillari vajlarini tinglamasdan jamiyat vakillarining og'zaki iddaolarini qabul qilgan. Shu bilan birga xalq qarori e'lon qilingandan so'ng unga bergan tushuntirishida sudya jamiyat vakillari tomonidan asossiz vajlar keltirilganligini ham aytib o'tgan. Jamiyat vakillari tomonidan sud jarayonida Koreya milliy valyutasining AQSh dollariga nisbatan almashinuv kursi o'zgarganligi, bu holat butlovchi qismlar narxining oshishiga olib kelganligi ko'rsatilgan. Lekin sud jarayonida komissiya tomonidan ishni ko'rib chiqishda o'rganish davridagi valyutalar kursi o'zgarishi inobatga olinganligi, amalda Koreya voni AQSh dollariga nisbatan qadrsizlanganligi, butlovchi qismlar uchun o'zaro hisob-kitoblar AQSh dollarida amalga oshirilishi, bu esa provardida butlovchi qismlarning AQSh dollaridagi narxlari pasayishiga olib kelishi qo'mita vakillari tomonidan bildirildi va ushbu valyutalar kurslar dinamikasi taqdim etildi. Biroq sudya tomonidan komissiya valyuta kursi o'zgarishini inobatga olganligi, kurs o'zgarishida amalda butlovchi qismlar narxining pasayishiga ta'sir qilishi inobatga olinmagan va iqtisodiy jihatdan asoslanmagan xalqaro qaror chiqarildi. Sud tashabbusiga ko'ra tanaffus e'lon qilingandi, tanaffus tugadi. Sud majlisi o'zgarmagan taqdirda davom etyapti. Demak, Toshkent shahar prokurorining katta yordamchisini, familiyasini aytganda xatolikka yo'l qo'yganman. Toshkent shahar prokurorining katta yordamchisi Aydus Yildiz deb e'lon qilingan ekanmiz. O'zlariz uchun to'g'rilash kiritib qo'yasiz. Marhamat. Hurmatli vakil, Sadmonqulov, siz davom etsangiz mumkin. Demak, valyuta kursi masalasida to'xtab qolgandik. Jamiyat vakillari tomonidan sud jarayonida Koreya milliy valyutasining AQSh dollariga nisbatan almashinuv kursi o'zgarganligi, bu holat butlovchi qismlar narxlarining oshishiga olib kelganligi ko'rsatilgan. Yana bir nimaga e'tibor berishlaringizni so'rayman. Yo'dagi hamma keltirilgan narx shakllantirishiga oid ma'lumotlar sud qarorida ko'rsatilganligi uchun o'sha sud qarorida ko'rsatilgan doirada aks ettirilyapti, gapirilyapti. Shu sababli uni to'g'ri tushunishlaringizni iltimos qilamiz. Xalq qarori ochiq e'lon qilingan, maxfiy emas. Shu sababli shunga e'tibor qaratishlaringizni so'raymiz. Demak, ushbu narx oshishiga olib kelganligi ko'rsatilgan, lekin sud jarayonida komissiya tomonidan ishni ko'rib chiqishda o'rganish davridagi valyutalar kursi o'zgarishi inobatga olinganligi, amalda Koreya voni AQSh dollariga nisbatan qadrsizlanganligi, butlovchi qismlar uchun o'zaro hisob-kitoblar AQSh dollarida amalga oshirilishi, bu esa provardida butlovchi qismlarning AQSh dollaridagi narxlari pasayishiga olib kelishi qo'mita vakillari tomonidan bildirilgan va ushbu valyutalar kurslari dinamikasi taqdim etilgan. Biroq sudya tomonidan komissiya valyutalar kursi o'zgarishini inobatga olganligi, kurs o'zgarishi amalda butlovchi qismlar narxlarining pasayishiga ta'sir qilishi inobatga olinmagan va iqtisodiy jihatdan asoslanmagan xalq qarori chiqarilgan. Bundan tashqari asosiy turdagi kommunal to'lovlar, ya'ni tabiiy gaz va elektr energiyasi narxlari Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 30-iyuldagi 633 sonli qarori bilan tasdiqlangan bo'lib, bugungi kunga qadar amalda bo'lganligi hamda narxni shakllantirishda amaldagi tariflar inobatga olingan. E'tiborlisi, komissiya tomonidan e'tirof etilgan hisob-kitoblarda kommunal to'lovlarning o'zgarishi bilan bog'liq birorta holat mavjud emas. Ya'ni qayta hisoblangan tannarx tarkibida kommunal to'lovlar faktori hisobiga kamaytirilishi lozim bo'lgan summa mavjud emas va bu holat o'rganish predmetiga taalluqli emas. Jamiyat tomonidan to'lanadigan soliqlar va ularning stavkalari amaldagi qonunchilik talablaridan kelib chiqib, qo'mita tomonidan tannarxi shakllantirilishida inobatga olingan. Shu bilan birga jamiyat tomonidan to'lanadigan soliq to'lovlari joriy yilda o'tgan yilga nisbatan o'smaganligi, aksincha pasayganligi teskari talqin qilinib, noto'g'ri haqiqiy qarori qabul qilingan. Uchinchidan,
Sud jarayonida jamiyat vakillari tomonidan taqdim etilgan 10 turdan ortiq butlovchi qismlarning xususan haq huquq qarorida qayd etilgan Cobalt va Nexia modellari uchun ishlatiladigan butlovchi qismlar, ya'ni katalitik konverter mahsuloti 243.7 AQSh dollaridan 2020 yil 1 yanvarda 248.7 dollarga, 2020 yil 1 apreldan esa 337.6 dollarga va 2020 yil 1 iyuldan 370 dollarga qadar oshganligi hamda Cobalt rusumli modeli uchun ishlatilgan uplatnitel butlovchi qismi 4.84 dollardan 6.37 dollarga oshgan bo'lsa-da, tekshirish jarayonida jamiyatning xarid prognozini nazarda tutgan narxlar asosida, ya'ni taxminiy o'rtacha qiymatdan kelib chiqib hisoblashda xatolikka yo'l qo'yilganligi ko'rsatilgan. Ammo sud jarayonida komissiya tomonidan amalda bo'lgan aniq narxlar inobatga olinganligi, bu holatni tasdiqlovchi tegishli hisob-kitoblar sud majlisida taqdim etilganligiga qaramasdan, ushbu holat sudya tomonidan inobatga olinmagan. Bundan tashqari, sudya tomonidan qayd etilgan butlovchi qism katalitik konverter mahsulotining 2020 yil 1 apreldan esa 337.6 dollarga va 2020 yil 1 iyuldan 370.5 dollarga qadar oshganligini asoslovchi biror bir tegishli hujjat sud majlisida taqdim etilmagan. Bu raqamlar jamiyatning muzokara fikridagi raqamlar bo'lib, sud tomonidan belgilangan tartibda tekshirilmasdan, o'rganilmasdan xalq huquq qarorida aks ettirilgan va bu masala sudda muhokama qilinmagan. Shu bilan birga, uplatnitel va boshqa barcha butlovchi qismlar narxlari oshgan holatlarda ushbu oshgan narxlar inobatga olinganligi sud jarayonida asoslantirilib berilgan. Ya'ni qo'mita tomonidan. Bundan tashqari, sud jarayonida jamiyat vakillari tomonidan butlovchi qismlar, ish haqi, asosiy vositalarning eskirishi hamda reklama va boshqa xarajatlar to'g'risida sudga asossiz noto'g'ri ma'lumotlar taqdim etilganligi ham asoslantirib berilgan bo'lsa-da, sudya ushbu holatlarni inobatga olmasdan, ma'lumotlarni asoslovchi hujjatlarni talab qilmasdan asossiz haq huquq qarorini qabul qilgan. Bunda materiallarni o'rganishda va xulosa qilishda mantiqqa asoslanilmagan. Shu bilan birga, sudya haq huquq qarorini o'qib eshittirgandan so'ng bergan tushuntirishida sud ishni ko'rish natijasi bo'yicha xulosaga kelishdi. Jamiyat tomonidan avtomobillarni ishlab chiqish va tan narxini shakllantirishda monopol yuqori narx belgilanmagan yoki ishlab chiqariladigan tovarlarning sifati yaxshilangan degan xulosaga kelishdan yiroqda ekanligini ta'kidlagan. 4-dan, sudya tomonidan jamiyatda o'tkazilgan tekshirish jarayonida xarid qilingan butlovchi qismlarning mavjudligi, ularni xarid qilish bo'yicha shartnomalarni asli o'rganilmasdan turib, maxsus komissiya tomonidan qabul qilingan qarorda jamiyat tomonidan ishlab chiqariladigan avtomobillarning tan narxidan asossiz kiritilgan xarajatlarni chegirish haqida qat'iy summalarni kiritib xatolikka yo'l qo'yilganligi ko'rsatilgan. Shu bilan birga, sudyaning o'zi tomonidan asos sifatida ko'rsatilgan 2018 yil 30 martdagi 249 sonli qaror bilan tasdiqlangan nizomda tovarga monopol yuqori narxni aniqlashda taraflar o'rtasida tuzilgan shartnomalarning aslini o'rganish zarurligi to'g'risida talab mavjud emas. Shu bilan birga, raqobat to'g'risidagi qonunning 27 moddasida monopoliyaga qarshi organga axborot taqdim etmaganlik yoki o'z vaqtida taqdim etmaganlik, noto'g'ri yoki yolg'on ma'lumotlar taqdim etganlik, tanlov, tender yoki birja savdolariga doir monopoliyaga qarshi talablarni buzganlik uchun ma'muriy javobgarlik belgilangan. Eng asosiysi, tekshirishda hisob-kitoblar shartnomalardagi narxlar asosida amalga oshirilgan bo'lib, tan narxdan chegirish qat'iy summalari aniq hisob-kitoblarga asoslangan. Vazirlar Mahkamasining 2005 yil 12 oktyabrdagi 225 son bilan tasdiqlangan nizomning 33-bandida
komissiya qarori va ko'rsatmasiga talablar qo'yilgan bo'lib, unda shaxslar tomonidan bajarilish kerak bo'lgan aniq xatti-xatti harakatlar, ya'ni to'xtatish, qonun buzilishini to'xtatish, bartaraf etish, bundan keyin qonun hujjatlari buzilishiga yo'l qo'ymaslik, asossiz olingan daromadni iste'molchilarga qaytarish, dastlabki holatni tiklash va boshqalar hamda bajarish muddatlari ko'rsatilishi kerak. 5-dan xalq qarorida qo'mita mutaxassislari tomonidan tekshirishda aniq metodikaga tayanilmagan holda, ya'ni tannarx shakllantirilishi hisob-kitoblarida ayrim holatlarda prognoz reja asosidagi narxlar inobatga olingan bo'lsa, ayrim holatlarda amaldagi faktik narxlar inobatga olinganligini kuzatish mumkinligi qayd etilgan. Biroq ushbu holatning qaysi qonun hujjatiga asosan noto'g'ri ekanligi sud tomonidan asoslab berilmagan. Kodeksga asosan o'sha sud qaror qabul qilayotganda har bitta keltirilgan taraflar tomonidan keltirilgan vajlarni inobatga olmasligi yoki o'zi tomonidan keltirilgan qonun hujjatlarini xalq qarorida asoslab berish kerak. Shu sababli ushbu kodeksning ushbu talabi sud tomonidan bajarilmagan. Vaholanki, Vazirlar Mahkamasining 2010 yil 28 oktyabrdagi 239 sonli qarori bilan tasdiqlangan nizomning 13 bandiga asosan narx, tarif, hisob-kitobi, tovarga to'g'ri keladigan xarajatlar va sof foyda ko'rsatkichlari negizida amalga oshiriladi. Hamda normalanadigan xarajatlar bo'yicha normativ texnik hujjatlarni hamda tegishli vakolatli organlar tomonidan tasdiqlangan standartlashtirish bo'yicha normativ hujjatlarni hisobga olgan holda normalanmaydigan xarajatlar bo'yicha esa oldingi 4 chorak hisobot ko'rsatkichi tahlili asosida va narxlarning prognoz bo'yicha o'zgarishini hisobga olgan holda shakllantiriladi. 1999 yil 5 fevraldagi 54 son qaror bilan tasdiqlangan nizomning G bobida kelgusi davrlar xarajatlarining alohida toifasini tashkil qiladi. Ular joriy yilda amalga oshiriladi. Biroq keyingi hisobot davrlaridagi ishlab chiqarish xarajatlariga qo'shilishi belgilangan. Qo'mita mutaxassislari tomonidan tekshirish jarayonida yuqoridagi normativ huquqiy hujjatlarning aniq metodikasiga tayangan holda hisob-kitoblar qilingan. Biroq sudya tomonidan tekshirishda aniq metodikaga tayanmagan holda, ya'ni tannarx shakllantirilishi hisob-kitoblarida ayrim holatlarda prognoz rejadagi asosidagi narxlar inobatga olingan bo'lsa, ayrim holatlarda amaldagi faktik narxlar inobatga olingan degan fikri bir tomonlama deb hisoblanadi. Bundan tashqari, 7-dan sudya Fuqarolik kodeksining 107 va 109 moddalariga asoslanib Azim Avtomotiv MCJ bilan jamiyat o'rtasidagi dilerlik kelishuvi taraflar tomonidan imzolanmaganligi va biror bir huquqiy oqibat keltirib chiqaruvchi hujjat hisoblanmasligini aniqlanganligini bildirgan. Ushbu holatda sudya tomonidan qo'llanilishi lozim bo'lgan qonun va boshqa qonun hujjatlari qo'llanilmagan, ish uchun ahamiyatga ega bo'lgan quyidagi holatlar to'liq aniqlanmagan hamda ishda ishtirok etishga jalb qilinmagan shaxslarning huquq va majburiyatlari to'g'risida xalq qarori qabul qilingan. 1-dan raqobat to'g'risidagi qonunning 10 moddasiga ko'ra xo'jalik yurituvchi subyektning pirovar natijada raqobatni cheklashga va yoki iste'molchilarning boshqa xo'jalik yurituvchi subyektlarining huquqlari va manfaatlarini kamsitishga olib keladigan taqiqlangan harakatlari tovar yoki moliya bozorida ustun mavqeini suiiste'mol qilish deb e'tirof etiladi deb ko'rsatilgan. Komissiya tomonidan ishni ko'rib chiqishda Azim Avtomotiv MCJ bilan jamiyat o'rtasidagi dilerlik kelishuvi taraflar tomonidan imzolangan yoki imzolanmaganligiga emas, balki tovar bozorida ustun mavqeiga ega bo'lgan xo'jalik yurituvchi subyekt, ya'ni jamiyat tomonidan pirovar natijasida raqobatni cheklashga va yoki iste'molchilarning boshqa xo'jalik yurituvchi subyektlarining huquqlari va manfaatlarini kamsitishga olib keladigan harakatlarni sodir etgan yoki etmaganligiga baho beriladi.
Çünkü üstün mavqega ega bo'lgan xo'jalik yurituvchi subyektning asossiz ravishda shartnoma yoki kelishuvni asossiz ravishda imzolamasligi ham raqobat to'g'risidagi qonun talablarini buzilishiga olib keladi. Bu holatda sudya dilerlik shart kelishuvining imzolaganligi yoki imzolamaganligiga urg'u bermasdan masalaning asl mohiyatiga, ya'ni jamiyatning kelishuvini imzolashni vosita yoki shart qilib olib, ma'lum bir xo'jalik yurituvchi subyektga boshqa xo'jalik yurituvchi subyektlardan farqli va teng bo'lmagan shartlar qo'yilishi holatiga baho berishi lozim bo'lgan. Ikkinchidan, sudning oxirgi majlisida qo'mita tomonidan o'rganish natijasida aniqlangan jamiyatning brend talablariga, ya'ni Chevrolet brand book va dillerlik kelishuvi talablariga javob bermaydigan dillerlik markazlari to'g'risidagi ma'lumotlar jildi taqdim etilgan. Mazkur jildda brend talablariga javob bermaydigan, lekin amalda faoliyat yuritib kelayotgan dillerlik markazlari to'g'risida batafsil ma'lumotlar jamlangan bo'lib, jumladan unda brend talabida ko'rsatilgan zaruriy ko'rgazma maydoniga, showroomga ega bo'lmaganlik, bino tashqi ko'rinishining talablariga javob bermasligi, oldindan 10 milliard so'm to'lov o'tkazilishi talab qilinmaganlik holatlar bo'yicha hujjatlar keltirilgan. Mazkur ma'lumotlarni to'liq va atroflicha o'rganish orqaligina bir xo'jalik yurituvchi subyektga boshqa xo'jalik yurituvchi subyektga nisbatan turlicha shart talab qo'yish orqali jamiyat tomonidan ustun mavqeini suiiste'mol qilish holatiga xolis baho berilishi mumkin. Lekin sudya shu kunning o'zida taqdim etilgan jild ma'lumotlarini o'rganmasdan turib, kodeksning 220-moddasi talablarini inobatga olmay, ya'ni ish uchun ahamiyatli ega bo'lgan holatlarni to'liq aniqlamasdan noto'g'ri haqiqiy qaror qabul qilgan. Uchinchidan, ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeksning 45-moddasiga asosan nizoning predmetiga mustaqil talablar bilan arz qilinmaydigan uchinchi shaxslar birinchi instansiya sudi hal qiluvchi qarorini qabul qilingunga qadar agar ushbu shaxslarning taraflaridan biriga nisbatan huquqlari yoki majburiyatlariga ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'lsa, arizachi yoki javobgar tarafida ishga kirishishi mumkin. Ular taraflarning iltimosnomasi bilan yoki sudning tashabbusi bilan ham ishda ishtirok etishga jalb qilinishi mumkin. Komissiya tomonidan jamiyatga nisbatan raqobat to'g'risidagi qonunning 10-moddasi talablari buzilganligi alomatlari bilan ish qo'zg'atishga Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 31-martdagi topshirig'i va fuqarolarning murojaatlari asos bo'lib, ish natijasi bo'yicha qabul qilingan qaror iste'molchilar, dillerlik tashkilotlari hamda Azim Avtomotiv MCJ'ning huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish maqsadida qabul qilingan. Qo'mita tomonidan yuqorida kodeks ko'rsatilgan kodeks talabi asosida, shuningdek, ish uchun ahamiyatga ega bo'lgan holatlarni to'liq aniqlash, iste'molchilar, dillerlik tashkilotlari hamda Azim Avtomotiv MCJ'ning huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish maqsadida komissiya tomonidan jamiyatga nisbatan ish qo'zg'atishga asos bo'lgan bir necha arizachilar, iste'molchilar va Azim Avtomotiv MCJ'ni nizoning predmetiga nisbatan mustaqil talablar bilan arz qilmaydigan uchinchi shaxslar sifatida jalb etish to'g'risida sudga iltimosnoma kiritilgan va unga arizachilar va Azim Avtomotiv MCJ'ning murojaatlari ilova qilingan. Biroq sudya mazkur masala yuzasidan chiqarilgan ajrimida iltimosnomada iste'molchilarning ro'yxati aniq keltirilmaganligi sababli iltimosnomani qanoatlantirishni rad qilgan. Vaholanki sudyaga ushbu arizalar nusxalari iltimosnoma bilan taqdim qilingan. Sudyaning hal qiluvchi qarori arizachilar va Azim Avtomotiv MCJ'ning huquqlari va manfaatlariga bevosita ta'sir qilishi sababli kodeksning 220-moddasiga asosan ishda ishtirok etishga jalb qilinmagan shaxslarning huquqlari va majburiyatlari to'g'risida sud tomonidan hal qiluvchi qaror qabul qilinganligi hal qiluvchi qarorni bekor qilish uchun asos bo'lishini inobatga olmasdan hal qiluvchi qarori shoshma-shosharlik bilan qabul qilingan. Yuqoridagilardan kelib chiqib sudya raqobat to'g'risidagi qonunning 10-moddasi talablarini tushunmasdan
qo'llanilishi lozim bo'lgan qonun yoki boshqa qonun hujjatlarini qo'llamasdan ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeks talablarini inobatga olmasdan, ishga taalluqli ma'lumotlarni yetarlicha o'rganmasdan, Azim avtomotiv MCJ va arizachilar aniq bo'lishiga qaramasdan, ishga nizoni predmetiga nisbatan mustaqil talab bilan arz qilmaydigan uchinchi shaxslar sifatida jalb etmasdan va ularning huquq himoyasini cheklovchi asossiz va noqonuniy xalqaro qarorni qabul qilgan. 8-chi holat. Sudya komissiya qarorida avtomobillarni ichki bozorda dilerlar orqali sotishda teng bo'lmagan sharoitlarda taqsimlanishini to'xtatish to'g'risida xulosaga kelishdi. Toshkent shahrida faoliyat ko'rsatayotgan dilerlar bilan boshqa viloyatlarda faoliyat ko'rsatayotgan dilerlar tomonidan sotilgan avtomashinalar soni bilan solishtirib ko'rilganligini kuzatish mumkinligi. Shuningdek, tekshirish davomida barcha ishlab chiqariladigan avtomobillar UzAuto savdo yagona portali orqali sotilishi, barcha dilerlik shartnomasi asosida ishlayotgan yuridik shaxslar ushbu portal orqali avtomobilga buyurtma shartnomalarini rasmiylashtirishi, mazkur buyurtma shartnomalarini tegishli tartibda o'rganilmasdan turib, dilerlar orqali sotishda teng bo'lmagan sharoitlarda taqsimlanmagan degan vaqtli xulosaga kelganligini ta'kidlagan. Ushbu holatda sud tomonidan ish uchun ahamiyatli bo'lgan quyidagi holatlar to'liq aniqlanmagan va sud aniqlangan deb hisoblangan ish uchun ahamiyatga ega bo'lgan holatlar isbotlanmagan. Birinchidan, sudyaning Toshkent shahrida faoliyat ko'rsatayotgan dilerlar bilan respublikaning boshqa viloyatlarida faoliyat ko'rsatayotgan dilerlar tomonidan sotilgan avtomashinalar soni bilan solishtirib ko'rilganligini kuzatish mumkinligi to'g'risida xulosasi mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Chunki komissiya tomonidan jami respublika bo'yicha qisqa muddatlarda sotilgan avtomashinalar dilerlar o'rtasida nomuvofiq taqsimlanishi va ayrim dilerlarga alohida imkoniyat yaratilishi tahlil qilingan bo'lib, faqatgina hududlarda sotilgan hajmlarni o'zaro solishtirish xulosa chiqarishga yetarli emas. Xususan, jamiyat tomonidan 2020 yil yanvar oyida 89 ta diler orqali mijozlarga qisqa muddatlarda 1 kundan 10 kungacha jami 1722 dona yengil avtomobillar sotilgan bo'lib, shundan 775 tasi 45% avtomobil faqat 8 ta diler orqali sotilgan bo'lsa, qolgan 947 tasi 55% 81 ta diler orqali sotilgan. Bundan tashqari, qisqa muddatda avtomobillarni realizatsiya qilgan dilerlarning 6 tasi Toshkent shahrida va 2 tasi Toshkent viloyatida faoliyat yuritadi. Vaholanki, o'rganish vaqtida Toshkent shahrida 18 ta diler, Toshkent viloyatida 12 ta diler borligi ma'lum bo'lgan. Sudya tomonidan ushbu ikki hududdagi qolgan 22 ta dilerlarda qisqa muddatda avtomobillarning sotilishi hajmlari pastligi inobatga olinmagan. Ikkinchidan, qo'mita tomonidan jamiyat dilerlari o'rtasida so'rovnoma o'tkazilgan bo'lib, bir qator dilerlar tomonidan tizimdagi muammo va takliflar bildirilgan. Xususan, jamiyat tomonidan eksport uchun ishlab chiqarilgan, lekin ichki bozorda sotilgan avtomobillar qisqa muddatlarda, ya'ni navbatsiz faqatgina o'zlariga tegishli bo'lgan bir nechta dilerlarga yetkazib berilishi, qolgan dilerlarda avtomobillar xaridorlarga bir necha oyda yetkazib berilishi, qisqa muddatda yetkazib berilgan avtomobillar barcha dilerlarga teng taqsimlanishi maqsadga muvofiqligi, jamiyat tomonidan yagona portal dasturidagi navbatga rioya qilinmasdan ayrim dilerlar orqali avtomobillar navbatsiz yetkazib berilishi, boshqa dilerlarning ishchanlik obro'siga putur yetkazishi hamda ushbu holat mijozlarning yo'qotilishi va oqibatda ayrim dilerlarning bankrot bo'lishiga sabab bo'lishi haqida kabi holatlar bildirilgan. Biroq sudya ish materiallarini to'liq o'rganmasdan, sud jarayonida ushbu masalalarni yetarlicha muhokama qilmasdan, jamiyat vakillarining og'zaki fikrlari asosida ish uchun ahamiyatga ega bo'lgan holatlarni to'liq aniqlamasdan, sud aniqlagan deb hisoblagan ish uchun ahamiyatga ega bo'lgan holatlarni isbotlamasdan
asossiz va noqonuniy hal qiluv qarorini qabul qilgan. Sudya o'z hal qiluv qarorida komissiya tomonidan shoshma shoshalikka yo'l qo'yilganligi, barvaqt xulosaga kelinganligi kabi jumlalarni bir necha bor takrorlagan. Biroq komissiya tomonidan shoshma shoshalikka yo'l qo'yilganligi, barvaqt xulosaga kelinganligi sud tomonidan komissiyaning qarorini haqiqiy emas deb topilishiga sabab bo'lishi aniq qonunchilik normalari bilan asoslantirilmagan. Ya'ni sud shoshma shoshalik, barvaqt xulosaga kelingan degan fikr aytish uchun qaysidir qonunchilik normasida xuddi shunday holatga yo'l qo'yilmasligi yoki qaysi holatda nazarda tutilganligini ko'rsatib berish lozim bo'lgan. Vaholanki O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining 2019-yil 24-dekabrdagi 24-son qarorining 20-bandida ishni mazmunan ko'rib chiqishda sud ahamiyatga ega bo'lgan barcha holatlarni, xususan quyidagilarni sinchkovlik bilan tekshirishi lozimligi. Ma'muriy organ yoki mansabdor shaxs tomonidan qaror qabul qilish, harakatni amalga oshirish tartibiga rioya etilgan, etilmaganligini, barcha normativ hujjatlarda bunday talablar belgilangan bo'lsa, bunda shuni nazarda tutish lozimki, qaror qabul qilish, harakatni amalga oshirish tartibiga rioya qilmaslik faqat basharti bu holat uning qonuniyligiga ta'sir qilgan holdagina arizani qanoatlantirish uchun asos bo'lishi belgilangan. Lekin boya aytib o'tganimizdek, jamiyat tomonidan ham sud tomonidan, jamiyat tomonidan hatto sud majlisida ham komissiya qarorini o'zgartirish mumkin bo'lgan dalillar taqdim etilmagan va komissiya qaroriga ta'sir qilinishi yoki jamiyat tomonidan keltirilgan vajlarni komissiya qaroriga ta'sir qilishi sud tomonidan ham asoslab berilmagan. Qolaversa, yuqorida aytilganidek, sud jarayonida ham jamiyat tomonidan komissiya qaroriga ta'sir ko'rsatish mumkin bo'lgan biror bir ish uchun ahamiyatli dalil taqdim etilmagan. 10-chi holat. Sud hal qiluv qaroriga asosan xususiy ajrim chiqarib, unda o'z hal qiluv qarorida keltirilgan holatlarni takrorlab, shuningdek, qo'mita komissiyada ko'rishda noxolislik va bir tomonlama yondashishga yo'l qo'yganligi, amaldagi qonunchilikda mazkur qaror ustidan shikoyat qilish nazarda tutilganligini inobatga olmasdan, ommaviy axborot vositalari va internet ijtimoiy tarmog'i orqali jamiyat tomonidan yengil avtomobillarning narxi asossiz oshirilib sotilayotganligi to'g'risida ma'lumotlarni tarqatib, xalqning ushbu jamiyatga nisbatan noto'g'ri fikri shakllantirilishiga olib kelganligini ta'kidlagan. Ushbu xususiy ajrim quyidagi holatlarga ko'ra asossiz va noqonuniy tarzda chiqarilgan. Birinchidan, sudya tomonidan qabul qilingan xususiy ajrim yuqorida ta'kidlab o'tilganlarga asosan ish uchun ahamiyatli holatlarni to'liq aniqlanmasdan va qo'llanilishi lozim bo'lgan qonun va qonunosti hujjatlarini qo'llanilmasdan, qonun va boshqa qonun hujjatlari noto'g'ri talqin qilinib, qo'llanilishi mumkin bo'lmagan qonun va boshqa qonun hujjatlari qo'llanilib, ishda ishtirok etishga jalb qilinmagan shaxslarning huquq va majburiyatlari to'g'risida asossiz va noqonuniy qaror qabul qilingan. Ikkinchidan, davlat hokimiyati va boshqaruv organlari faoliyatining ochiqligi to'g'risidagi qonunning 4-moddasida oshkoralik va shaffoflik davlat hokimiyati va boshqaruv organlari faoliyati ochiqligining asosiy prinsiplaridan biri hisoblanishi, 5-moddasida davlat hokimiyati va boshqaruv organlari tomonidan qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlar, normativ hamda boshqa hujjatlar, shuningdek ularning ijro etilishining borishi to'g'risidagi ma'lumotlar davlat hokimiyati va boshqaruv organlarining bu mazkur sud majlisimizda javobgarning sudning hal qiluv qaroriga nisbatan bildirilgan apellyatsiya shikoyati muhokamasi manimcha o'tkazilyapti. Bu yerda hozir keltirayotgan vajlari xususiy ajrim. Bu bo'yicha alohida tartibda xususiy shikoyat keltirilishi lozim edi. Mani fikrimcha bu masalani bu yerda muhokama qilish noto'g'ri bo'ladi. Shu sababli bu qismni chiqarib tashlasak maqsadga muvofiq bo'lardi deb hisoblayman. Tushunarli, e'tiroz inobatga olinmaydi. Sababi asosiy hal qiluv qaroriga berilgan shikoyat bilan birgalikda
Hüseyin'e ham nisbatan ularda vajda keltirilgan ikkita sud qaroriga bitta shikoyatda vajda keltirib uni bekor qilishni so'rash mumkin. Bu protsessual qonunda belgilangan e'tiroz inobatga olinmay davom etadi. Ushbu qonunning 5-moddasida davlat hokimiyati va boshqaruv organlari tomonidan qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlar, normativ va hamda boshqa hujjatlar, shuningdek ularning ijro etilishining borishi to'g'risidagi ma'lumotlar davlat hokimiyati va boshqaruv organlari faoliyati to'g'risidagi axborotga kirishi, 11-moddasida davlat hokimiyati va boshqaruv organlarining faoliyati to'g'risidagi axborotni e'lon qilish, davlat hokimiyati va boshqaruv organlari faoliyatining ochiqligini ta'minlash usuli hisoblanishi belgilangan. Shunga asosan komissiya tomonidan qabul qilingan qaror yuqoridagilarga asosan o'z holida va barcha boricha ommaviy axborot vositalari orqali ochiqlangan. Bir narsaga e'tibor qaratishingizni so'rayman. Bu faqat nafaqat bu ish bo'yicha shu qo'mitada komissiyalarda ko'rilgan hamma ishlar bo'yicha ma'lumot berib boriladi. Shu jumladan bu ma'lumot ham shu boshqa ma'lumotlar qatori shu ommaviy axborot vositalarida e'lon qilingan. Uchinchidan, 2020-yil 30-oktyabr kuni xalq qarori bo'yicha ommaviy axborot vositalari ishtirokida bergan tushuntirishda sudyaning o'zi ham sud ishini ko'rish natijasi bo'yicha xulosaga kelishdi. Jamiyat tomonidan avtomobillarni ishlab chiqish, chiqarish va tannarxini shakllantirishda monopol yuqori narx belgilanmagan yoki ishlab chiqariladigan tovarlarning sifati yaxshilangan degan xulosaga kelishdan yiroqda ekanligi ta'kidlangan. Biroq sudya ish uchun ahamiyatga ega bo'lgan holatlarni to'liq aniqlamasdan va qo'llanilishi lozim bo'lgan qonun va boshqa qonun hujjatlarini qo'llanilmasdan o'zi jamiyat tomonidan avtomobillarni ishlab chiqarish yoki tannarxni shakllantirishda monopol yuqori narx belgilanmagan yoki ishlab chiqariladigan tovarlarning sifati yaxshilangan degan xulosaga kelishdan yiroqda ekanligini ta'kidlagan bo'lsa-da, asossiz va noqonuniy qabul qilingan xalq qaroriga asosan xususiy ajrim chiqarilgan. 11-holat. Sud tomonidan protsessual huquq normalari qo'pol tarzda buzilgan holda xalq qarori qabul qilingan. Xususan, birinchidan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeksi 141-moddasiga ko'ra, agar ushbu kodeksda boshqacha tartib nazarda tutilmagan bo'lsa, sud muhokamasi ish yuritish ishini sud muhokamasiga tayyorlash to'g'risidagi ajrim chiqarilgan kundan e'tiboran 1 oydan oshmagan muddatda tugallanishi kerak. Alohida hollarda sud muhokamasining muddati sud raisi tomonidan 1 oydan oshmagan muddatga uzaytirilishi mumkin. Biroq sudya o'zi 2020-yil 16-oktyabr kuni ajrim chiqarib, vakolat doirasidan chetga chiqib, ya'ni sud raisiga berilgan vakolatni o'ziga olgan holda ishni ko'rib chiqishni 1 oy muddatga uzaytirgan. Shuningdek, sudya 2020-yil 16-oktyabrdagi ajrimda ma'muriy sud ishlari yuritish to'g'risidagi kodeksining 141-moddasi 2-qismidagi sud raisi tomonidan so'zini sud tomonidan deb o'zgartirib qo'llagan. Shu jumladan taraflar va Toshkent shahar prokurori katta yordamchisi Babayan ishtirokida ko'rib chiqib qabul qilinganligini bayon etgan. Biroq ish 2020-yil 16-oktyabr kuni ko'rib chiqilayotganda Toshkent shahar prokurori katta yordamchisi Babayan ishtirok etmagan va ushbu masala taraflar ishtirokida muhokama qilinmagan. Ikkinchidan, ushbu kodeksning 143-moddasiga ko'ra majlisda raislik qiluvchi sud protsessi ishtirokchilariga ularning protsessual huquqlari va majburiyatlari tushuntiradi. Biroq sudya tomonidan 2020-yil 9-oktyabrda sud majlisida javobgar vakillari Atamuratov va Said Niyozovlar 1 marta ishtirok etayotganligiga qaramasdan ularning protsessual huquqlari va majburiyatlarini tushuntirmagan. Va ushbu holat sud majlisi bayonnomasida ham aks ettirilmagan hamda mazkur holat bo'yicha javobgar vakili Atamuratov tomonidan sud majlisi bayonnomasi yuzasidan bildirilgan yozma fikr mulohazalaridan keyin
sudya tomonidan ajrim chiqarilib, sud majlisi bayonnomasiga qo'shib qo'yilishi ma'lum qilingan. 3-dan ushbu kodeksning 175-moddasiga ko'ra sud majlisi audio yoki video yozuviga olingan taqdirda sud majlisi bayonnomasida faqat mazkur modda 2-qismining 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 6-chi, 7-chi, 8-chi va 11-chi bandlarda nazarda tutilgan masalalar yuzasidan yozuv kiritiladi. İşte ishtirok etuvchi shaxslarning bergan tushuntirishlarining boshlangan va tugagan vaqti, guvohlarning ko'rsatuvlari, ekspertlarning o'z xulosalari yuzasidan bergan og'zaki tushuntirishlari, muzokaralar va prokurorning fikri aks ettiriladi. Shuningdek, sud majlisini yozib olishning texnik vositalardan foydalanilganligi to'g'risidagi belgi qo'yiladi. Elektron yoxud boshqa audio yoki video yozuvlar jamlangan vositalar sud majlisi bayonnomasiga qo'shib qo'yiladi. Biroq joriy yilning 10-noyabrida qo'mita vakili Atamuradov sud majlisi bayonnomasi bilan tanishish jarayonida ushbu modda talablari asosida yuritilmaganligi, ya'ni sud majlisi bayonnomasida kodeksning 175-moddasi 2-qismining yuqorida ko'rsatilgan bandlarda nazarda tutilgan masalalar yuzasidan yozuv kiritilmaganligi, sud majlisini yozib olishning texnik vositalardan foydalanilganligi to'g'risida belgi qo'yilmaganligi hamda elektron yoxud boshqa audio yoki video yozuvlar jamlangan vositalar sud majlisi bayonnomasiga qo'shib qo'yilmaganligi ma'lum bo'ldi. Ushbu holatlar bo'yicha ham javobgar vakili tomonidan sud majlisi bayonnomasi yuzasidan bildirilgan yozma fikr mulohazalaridan keyin sudya tomonidan tegishli ajrim chiqarilib, sud majlisi bayonnomasiga qo'shib qo'yilishi ma'lum qilingan. Shuningdek, 4-dan ushbu kodeksning 39-moddasiga asosan ishda ishtirok etuvchi shaxslar ish materiallari bilan tanishish va sudga iltimosnomalar kiritish huquqiga ega. Ushbu maxfiy grifli hujjatlar bilan tanishish maqsadida qo'mita tomonidan Oliy sudga 2020 yil 13-oktyabrdagi xat yuborilgan. O'z navbatida Oliy sudning 21-oktyabrdagi xati bilan maxfiy grifli hujjatlarni tanishish uchun ishni ko'rib chiqayotgan sudga iltimosnoma kiritish mumkinligi ma'lum qilingan. Biroq qo'mita tomonidan Toshkent shahar ma'muriy sudiga 2020 yil 13-oktyabrdagi iltimosnoma kiritilganligiga qaramasdan sudya tomonidan maxfiy grifli hujjatlar bilan qo'mita vakillari tanishtirilmagan. Yuqoridagi holatlarga ko'ra sudya ishni ko'rib chiqishda protsessual huquq normalarini qo'pol tarzda buzilgan holda asossiz va noqonuniy xalq huquq qarori qabul qilingan. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeksining 220-moddasiga asosan ish uchun ahamiyatli bo'lgan holatlarning to'liq aniqlanmaganligi, moddiy va yoki protsessual huquq normalarining buzilganligi yoki noto'g'ri qo'llanilganligi, qo'llanilishi lozim bo'lgan qonunning yoki boshqa qonun hujjatining qo'llanilmaganligi, qo'llanilishi mumkin bo'lmagan qonunning yoki boshqa qonun hujjatining qo'llanilganligi, ishda ishtirok etishga jalb qilinmagan shaxslarning huquq va majburiyatlari to'g'risidagi sud tomonidan xalq huquq qarori qabul qilinganligi, shuningdek audio va video yozuvning elektron yoki boshqa tashuvchilari sud majlisi bayonnomasiga qo'shib qo'yilmaganligi xalq huquq qarorini bekor qilish uchun asos bo'lishi belgilangan. Yuqoridagilarni inobatga olib suddan Toshkent shahar ma'muriy sudining 2020 yil 30-oktyabrdagi 3-10-2002/43 sonli ma'muriy ish bo'yicha qabul qilingan xalq huquq qarorini bekor qilishni Toshkent shahar ma'muriy sudining 2020 yil 30-oktyabrdagi ushbu ish bo'yicha chiqargan xususiy ajrimini bekor qilishni UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyatining shikoyat arizasini qanoatlantirishni rad etish to'g'risida yangi qaror qabul qilishni apellyatsiya shikoyati kiritilishida to'langan davlat boji va pochta xarajatlarini UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati hisobidan undirib berishni so'raymiz. Yana bir bor shikoyat arizasi mazmunidan kelib chiqib, vajidan kelib chiqib, demak, aksiyadorlik jamiyati o'z vajlarini asos sifatida bir holatga yana bir bor e'tibor qaratgan.
ishlab chiqaradigan, demak, transport vositalariga narxni shakllantirish yoki kelishish kuzatuv kengashining mutlaq vakolatiga kiradi. Bu holatda qo'mita o'z vakolat doirasidan chetga chiqib bu holatni o'rgangan degan vaj keltirilgan. Shu holatga qanaqa izoh berasiz? Bu holat ham boyaga aytgan, aytib tushuntirish bergan holatimiz bilan bog'liq. Ya'ni nima uchun kuzatuv kengashi deyilgan? Boshqa jamiyatlarda bu jamiyat boshqaruv organlari tomonidan belgilanadi. O'sha biznes plan qilinadi, narx shakllantiriladi, boshqa qilinadi. Bu holatda o'sha jamiyat boshqaruv organidan tomonidan emas, kuzatuv kengashi tomonidan belgilanishi belgilangan. Lekin bu degani, bu xohlagancha narx belgilaydi, monopol yuqori narx bo'lsa ham belgilaydi deganini anglatmaydi. Kimga nisbatan monopol bo'ladi? Kimga nisbatan monopol bo'ladi? Narx monopol iste'molchilarga nisbatan bo'ladi. Iste'molchilarga. Ya, tushunmayman. Endi shu xohlagandek qilib belgilanishini anglatmaydi. Bu faqat o'sha protsessualni bir holat hisoblanadi, qoida hisoblanadi. Lekin kim tomonidan belgilanishidan qat'iy nazar, ya'ni Moliya vazirligidan ro'yxatdan o'tganda ham bu narsa monopol yuqori narx bo'lmasligiga e'tibor qaratiladi. Bu o'sha Moliya vazirligidan ro'yxatdan o'tkazish talab qilinmasligi uchun bu narsa yozilgan. Demak, kuzatuv kengashi ba'zan bu narxlarni belgilashda kelishish choralarini ko'rish kerak demoqchisiz. Kelishish choralarini emas. O'zi belgilaydi, lekin narxni shakllantirishda va asossiz xarajatlarni qo'shmagan holda monopol yuqori narx belgilanishiga olib kelmagan holda belgilash kerak. Bu umumiy foyda. Umumiy foydaga rioya qilish kerak. Qo'shimcha bormi? Ha, mashhur. Familiyangizni eslatib yana bir bor. Bekzod Umatov. Aslida bu holatda jamiyat tomonidan narxlarni belgilash kuzatuv kengashi vakolatiga o'tkazilganligi asosiy o'ringa chiqarilgan. Lekin bu ko'rinayotgan holatda bu narsa muhim emas. Nima uchun? Buni bu narsani ko'rsatishdan sababi mana narx tartibga solinishi bekor qilingan edi. Bu narxlarni belgilash to'lig'icha bizning vakolatimizga o'tdi degan mazmunda bu gapni aytishgan. Endi mana bu yuqori yo mana bu past narxlarni qo'llanilishida bu narsani kuzatuv kengashi belgilaydimi? Jamiyatni ijro organi belgilaydimi? Bu narsa umuman ahamiyatga ega emas. Bu bitta narsani bildiradi. Bo'ldi. Demak, narxlar tartibga solinishi bekor bo'lindi. Korxona narxini o'zi belgilab oldi. Lekin shu bilan birga qonunchilikning boshqa talabi bor. Shu korxona mustaqil belgilagan narxi mana bu yuqori narx bo'lishi kerak emas degan xolos. Bu kuzatuv kengashi belgilab, yana boy aytganimdagi takrorlayman, buni kuzatuv kengashi bo'ladimi, mustaqil ekspertlarni jalb qilib belgilashadimi, boshqaruv organi belgilaydimi, bu narsani ular belgilayveradi. Lekin va bu narsani faqat kiritilgan o'zgarishlar Moliya vazirligidan tasdiqlattirmaydi. Shuni bildiradi xolos. Shuning uchun bu narsani bir alohida urg'u berish shart emas. Boshqa korxonalar ham o'zi mustaqil belgilaydi va ularga ham hammasiga shu bir xil talablar qo'llaniladi. Rahmat. Hurmatli navbatdagi savol. Savol, demak, o'z tushunchangizda siz dillerlar haqida ham to'xtalib o'tdingiz. Raqobat tabiiy monopoliyalar istisnolarini ularni himoya qilish va reklama to'g'risidagi qonun hujjatlarini buzganlik uchun ish qo'zg'atish va ularni ko'rib chiqish tartibi to'g'risidagi nizomning 6-bandida demak, ariza vakolatli davlat organiga qonun hujjatlari buzilganligi holatlari belgilangan dalil beruvchi hujjatlar ilova qilingan holda yozma shaklda beriladi deb yozilgan. Shu qoidadan kelib chiqadigan bo'lsak, o'z chiqishingizda sanab o'tgan dillerlardan birontasi sizlarga 6-moddaga asosan murojaat qilgan holati bormi? Shu nizomni. Aynan diller. Aynan diller murojaat qilgan bor. Tamam. Qo'shimchamiz sizda shu savolga javob? Bu savolni berganimiz nima sababdan bu vaj sifatida sizlar tomonidan keltirilyapti? Diller tomonidan murojaat bo'lganmi sizlarga? Ha, bo'ladigan bo'lsa marhamat ta'zim qilingiz. Assalomu alaykum. Shavqat Qulbek, Qo'rqavakil. Bizlar hech bir narsa aytmaganmiz, o'sha qarorimizda ham, apellyatsiya shikoyatida ham aytib o'tdik.
komissiya tomonidan demak so'rovnoma o'tkazilgan shu ish jarayonida dilerlar tomonidan qanaqa holatda ish tartibi olib borilyapti o'sha raqobat holatini yoki tumanqiy suv iste'mol qilish holatlarini aniqlash bo'yicha so'rovnoma o'tkazilgan shunda bizada 26 dilerlar tomonidan o'sha javob xatlar kelib tushgan shu bilan birga murojaatlar ham kelib tushgan demak o'sha uz avtomol qurish tomonidan tarmoqlarda o'rnatilgan cheklovlar olib borilayotgan harakatlardan norozi bo'lib dilerlar murojaat qilgan bu holatlar sudda ham birinchi instansiyasida ham taqdim etilgan birinchi sudda ham sud ish hujjatlaridan kelgan taqdim qilamiz hurmatli vakil javob ma'qul bo'ldida savol aniq aynan shu nizomning 6-chi bandiga asosan ma'lum bir diler ikkinchi dilerga nisbatan ustunroq mavqeda o'z avtomotors jamiyati tomonidan qo'yilganligi haqida dalil va isbotlar ilova qilingan holda murojaat bo'lganmi yoki yo'qmi degan masalan chiqishda aytilyapti ma'lum bir dilerlar bu demak foydalanishmagan qaysidir dilerlar orqali sotilgan degan chiqishda hozir mana vajlar aytildi shundan kelib chiqib aynan murojaat bo'lganmi yoki yo'qmi 6-chi bandiga asosan faqat 6-chi bandida faqat murojaatlar emas nazorat funksiyalarini amalga oshirish tahlil qilish o'rganishdan ish qo'zg'atishga asos bo'lishi hisoblangan shu bilan birga murojaatlar ham bo'lgan faqatgina murojaat asosida qo'zg'atilishi lozim degan fikrda bo'lish kerak man nima fikr qilayotganim siz bila olmaysiz savolim aniq murojaat bo'lganmi ha bo'ladigan bo'lsa hali qayerda sudga deyapmiz murojaat kelib tushgan hujjatlarni berasiz sizga bo'lmasa hozirmi yo'q marhamat taqdim qilinglar demak taqdim qilingan hujjatni o'qib eshittiraman o'zbekiston respublikasi monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasiga PMGov.uz orqali kelib tushgan murojaat Babajanov Javohir Fayzulla o'g'li bu demak fuqaro to'g'rimi murojaatni fuqaro berganmi shunda o'z avtomotiv masuliyat cheklangan jamiyati Babajanov direktori man chiqishda boshqa dilerlar haqida so'raldi hozir yana bitta berdik keyingisi так samarqand shahri spitamen ko'chasi 157-uy fuqaro shepardayev shumi bular ham dilermi shunda bundan tashqari yana diler jismoniy shaxs dilerman yo'q diler samarqand avtomobil xizmat diler korxonasining vakili shu yozib ketgan murojaatini demak hujjatni sud protsessi ishtirokchilariga yana bir bor yetkazamiz bu murojaat fuqaro tomonidan berilgan hurmatli Najmiddin Shuhratovich deb nomlangan murojaat ekan murojaatni mazmuni sudlov hay'ati o'rganib chiqadi birinchi demak tanishganimiz holatidan bu fuqaroni murojaati bo'lib chiqyapti hurmatli sud ruxsat bersangiz bu bo'yicha murojaatlar bor edi poyingda o'tilganda savolnoma bo'yicha o'rganish bo'lgan va boshqa murojaatlar bo'lgan ruxsat bersangiz bu narsani birinchi sudga bergan edik biz yana bir ko'rib chiqib hammasini ro'yxat asosida yana taqdim qilamiz ko'plab murojaat bo'lgan rahmat birinchi instansiya sudi raislik etuvchi sudyaning tushuntirishlari bilan berilgan yozma ravishda asoslantirilgan sud qarorida o'rtasida tafovutlar bor degan fikr bildiryapsiz sizga quyidagicha savol sud qarorini tushuntirish bo'yicha sizlarga berilgan tushuntirish berilgan sizlar qanaqa protsessual harakat deb hisoblaysizlar bu narsani berilgan tushuntirishlarni berilgan tushuntirishini biz haligi biz asoslar o'zimizni pozitsiyamizni asoslovchi qo'shimcha dalil sifatida keltiryapmiz qaysi protsessual moddani yo normani sud shunda buzdi deb hisoblayapsizlar yo'q tushuntirganda buzdi demayapmiz
o'sha tushuntirishda bergan nimasi bilan xalq bu qarorda yozilgan fikri o'rtasida nimasi boshqa demoqchisiz. Shunda qaysi protsessual modda buzildi deb so'rayapmiz sizdan. Tushuntirish berishida buzilmagan, xalq bu qarorda buzilgan. Nima uchun? Bu yerga keltirib apellyatsiya shikoyatida keltirib o'tgan vajlar. O'sha vajlarni tushunmaganimiz uchun sizdan aniqlik kiritish so'rayapmiz. Aytilyapti, sudya qarorni o'qidi. Qaror o'qigandan keyin tushuntirish berdi. Bergan tushuntirishlari bilan keyinchalik yozma ravishda berilgan sud qarori o'rtasida tafovut bor deyapti. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, qaysi protsessual huquq normasi buzildi deb so'rayapman sizdan. Marhamat, moddani aytib tushuntirib bering. Masalan, 230-chi moddani qo'llagan sudya. 230-chi nizomni qo'llagan. 230-chi nizomni masalan moliya bozorini tartibga soladi 230-chi nizom. Shu qarorda ham aks etgan, tushuntirishida ham aks etgan. Xo'p. Endi tushuntirishi bir haligi kodeksdan tashqari jarayon hisoblanadi. Bu bo'yicha bir tushuntirish jarayonida protsessual qonun normasi buzilgan deb hisoblanmaydi, lekin xalq bu qarorida shu joylarni bir marta takrorlang, ommaviy axborot vositalari ham bu narsani eshitish kerak-da. Hisoblanmaydi deb aytayapsizmi? Yo'q, hisoblanadi deb aytayapsizmi? Tushuntirish jarayoni ommaviy axborot vositalariga bergan tushuntirish jarayoni bu protsessual kodeks doirasida tartibga solinmaydi. Shuning uchun bu protsessual kodeks doirasida qaysidir modda buzilgan deb hisoblanmaydi, lekin xalq bu qarorida buzilgan. Xalq bu qarorida buzilganligini bu tushuntirishni ham tasdiqlaydi degan ma'noda biz keltirganmiz. Tushunarli. Yana bir protsessual jihati sud majlisi bayonnomasiga berilgan e'tirozlardan kelib chiqib, demak, audio yozuv sud majlisi bayonnomasiga yoki ish materiallariga taqdim qilinmagan deb aytayapsizlar. O'ylashimcha, birinchi instansiyada ham audio yozuvga va video yozuvga ruxsat berilgan. U holatda taqdim qilinmaganligi yoki ish materiallarida ularni mavjud emasligi qaysi protsessual huquq normasini buzgan deb hisoblaysizlar? Maysan. Mana, yozdirganman. Familiyangiz nima? Atamurod Sarvar. Protsessual norma bo'yicha qaysi huquq normasi? Qo'shimchalardan borida chiqib olsam. Yo'q, savolga javob bering. Aniq ravishda yozgan O'zbekiston Respublikasi ma'lum sud ishlari yuritish kodeksining 175-5 moddasida, ya'ni agar sud protsessida audio yozuv yoki video yozuv yoziladigan bo'lsa, bu protsessda o'sha bayonnomaga belgi qo'yish kerak. Ya'ni yozuv yuritilyapti yoki yuritilmayapti. Bu belgi yo'q. Ya'ni protsessual narsa. Ikkinchidan, agar o'sha 175-chi modda talabiga ko'radigan bo'lsa, elektron yoki audio yozuvlar sud majlisi bayonnomasiga qo'shib qo'yilishi kerak. Ya'ni bu ham protsessual narsa. Men o'zim shaxsan borganman, o'rganganman. Sudyani o'zi qabul qilgan. Bu e'tirozlarni bildirganman, yozma fikrimda va sudya uni qabul qilgan. Bu ajrim chiqaraman deganman. Demak, qo'shimcha savol sizga, audio yozuvni kim amalga oshirgan shu protsessda? Audio yozuvni sud tomonidan amalga oshirilgan, ya'ni o'zi ham aytganlar buni biz tomonidan amalga oshirilgan. Siz taqdim etdingizmi o'sha audio yozuvni? Yo'q, sizga taqdim qilmadim. Nima uchun? Sudni o'zi tomonidan yuritilganini qo'shib qo'yishni men nazarda tutganman. Siz qo'mita vakili sifatida amalga oshirgan audio yozuvni taqdim etdingizmi? Yo'q, biz taqdim qilmagan. Demak, shundan kelib chiqib, mana hozir sud majlisida amalingizga tushunarli bo'ladigan bo'lsa, kim audio yozuv amalga oshiradigan bo'lsa, oldindan ham aytdik, marhamat, sizga taqdim qilinglar, undan keyin bu vajni keltirish mumkin bo'ladi. Yo'q, sud tomonidan ham aytilgan. Sud tomonidan ham audio yozuv yuritilyapti, video yozuv yuritilyapti. O'shuncha aytyapmiz. Agar sudyani o'zi yuritmaganda audio yozuvni biz aytmasdik bu narsani. Tushunarli. Sud tomonidan yuritildi. Har qanday holda ham bu siz tomonidan olib borilgan audio yozuvni taqdim qilishni inkor qilmagan bo'lardi, shu sababli marhamat qilib o'zim taqdim qilib qo'ying sud majlisi audio yozuvini bo'lishdi. Marhamat, nima qo'shimcha yana bor? Ish doirasidan? Yana bir savol bo'lmasa, hurmatli vakil sizga prokuror yordamchisi Babayan ishtirok etgan etmaganligi holatiga yana bir marta aniqlik kiriting, ommaviy axborot vositalari ham tushunsin. Nima haqida gap ketayotganligi? Sababi bu mazmunan sud qarori bo'yicha emas. Marhamat.
bo'lgan, demak, birinchi sud majlisi 2-oktyabrda bo'lgan, ikkinchi sud majlisi 9-oktyabrda bo'lgan. Siz qaysi sud qarori haqida gapirayotganingizni aniqlab keting-da. 16-oktyabrdagi ajrimi haqida. Nima haqida bu ajrim? Bu ajrim, demak, sud majlisini qoldirish haqida. Uzaytirish bo'yicha ajrim chiqarib olasiz. Bundan sudlan bersam bo'lar. Marhamat. Bu iş bo'yicha bu bo'yicha men o'sha ishni hujjatlar proses tugagandan keyin o'sha qaror qabul qilingandan keyin bordim o'rganishga, bayonnomam o'rganishga, ish hujjatlarini o'rganishga o'sha holatda ayon bo'lgan holat bu. Ya'ni sudya tomonidan ajrim chiqarilyapti. O'zi aslida rais tomonidan ruxsat berilishi kerak, uzaytirilishi gaplar hujjat bo'yicha, lekin rais tomonidan ajrim chiqarilyapti bir oyga uzaytirish bo'yicha 16-da sudyaning o'zi tomonidan. Ya'ni vakolat raisga berilgan qonun bo'yicha, ya'ni sudya o'z ajrim chiqargan. Ushbu holatda agar ajrimga e'tibor beradigan bo'lsak, ushbu holatlarni ko'rsangizlar, bizmanda ham bor. Savolga aniqroq javob bering. Babay prokuror yordamchisi Babay ham qatnashgan, qatnashmaganlik doirasida nima demoqchisiz shunda? Qanaqa protsessual tartib bo'ldi? Ha, sudya qatnashgan. Biz nimaga e'tibor beryapmiz, hurmatli sud? Hozir Babay ham ishtirok etdi, taraflar ishtirok etdi degan ajrim tepasida ketgan. Agar bu sud majlisida bo'ladigan bo'lsa, sudya yozish kerak, taraflar ishtirok etdi yoki o'sha prokuror ishtirok etdi. Lekin taraflar o'rtasida bu ajrim muhokama qilinmadi. Biz o'zimiz ishtirok etgan holatda bunaqa ajrim chiqarilmadi. O'sha uchun bizga ishonchimiz komil 16 oktyabr sanasida Babay ham ishtirok etmadi. Ya'ni prokuror o'zgargan edi u payt. O'sha uchun yozyapmiz biz. Ajrimdan kelib chiqib yozyapmiz. Ajrimda taraflar qatnashdi, prokuror qatnashdi, Babay ham deb yozyaptilar. O'shaning uchun biz fikrlaringizcha bu qanday protsessual xatolik? Protsessual xatolik bo'lishining asosiy sababi ishni keyinga qoldirish, ishni uzaytirish, bir oylik muddatga uzaytirish. Bu kodeks bo'yicha o'sha hozirgi kunda ma'muriy sud raisiga kodeks bo'yicha esa sud raisiga sud bo'lishdan tarqinadi, raisiga berilgan vakolat. Bu vakolatdan chiqib chiqqan holda protsessuallar uchun ya'ni buzgan holda ajrim chiqarilgan demoqchimiz. Tushunarli. Mana qo'shimchalar bor, marhamat. Men aytib o'tmoqchiman, o'sha yuqoridagi apellyatsiyadagi barcha holatlarga qo'shilaman. Qo'shilgan holatda qisqacha bir agar iloj bo'lsa o'sha aytmoqchiman. Ya'ni ushbu bizning asosiy keltirgan vajlarimizda birinchi holatda sudya tomonidan birinchi holatda sudya tomonidan bizlarda mavjud bo'lgan dalillar, hujjatlar o'rganilmasdan qaror qabul qilingan. Ya'ni bu sizga ham taqdim qilaman bu hujjatlarni. Hozir hammasini. Ikkinchisida qonun hujjatlari ikkinchi vajimizni aytayapmiz. Qonun hujjatlari o'rganilmagan va noto'g'ri talqin qilinib, amalda qo'llanishi lozim bo'lgan hujjatlar qo'llanmasdan bularni manfaatiga ishlovchi qonun hujjatlari normalari qo'llangan demoqchimiz. Uchinchi holatda aytayapmiz. Umuman ushbu sohaga, ya'ni tovar bozoriga mavjud tovar bozorini tartibga solmaydigan normativ hujjatlarni qo'llagan holatda qaror qabul qilingan. Ya'ni bu holatda ham tovar moliya bozor tushunmasdan o'sha aniq ajratilmagan holatda qaror qabul qilingan. Keyingi holatda aytadigan bo'lsak, protsessual normalar ko'pincha buzilgan. O'sha bu hozir ham muhokama qildik bu narsani. Va o'sha eng asosiy bir holat bor bu yerda, o'sha ishga ishtirok etuvchi shaxslarni jalb qilmaslik holati bor. Hukumatli sud, men shaxsan iltimosnomani bergan vaqtimda sud iltimosnomani agar ko'radigan bo'lsangiz, o'sha ish hujjatlarida bor, hozir ham taqdim qilaman. Iltimosnomada aniq yozganmiz Azim Avtomotiv va iste'molchilar. Agar pastiga qarasak, ilova 16 barobar deb yozilgan. Ya'ni bizaning iltimosnomamiz bitta o'sha yozilgan hujjatdan emas, uni tagidagi 16 barobik nimadan iborat. Ya'ni 17 barobik iborat iltimosnoma edi. Ya'ni ularda arizachilarning aniq manzillari, ularni nomlari, hamma narsa ko'rsatib o'tilgan edi. Hali vaholanki sud tomonidan iltimosnomada ko'rsatilmagan degan vaj keltirilgan. Ya'ni biz aytayapmiz, iltimosnoma faqatgina bu bitta varoqdan emas,
onu ilovalardan iborat edi. Şu holatlarni ko'rsatyapmiz, hurmatli sud. Shu holatlar bo'yicha barcha hujjatlarni biz chiqarib olganmiz. Sizga taqdim qilaman. Bu yerda nafaqat o'sha bularni hujjatlar, normativ va hamma hujjatlarni muqaddam qabul qilingan hujjatlar yo'q. Muqaddam taqdim qilgan bo'lishi ham mumkin, lekin bizga bor shikoyatga asos bo'lgan hamma hujjatlar bor. Bundan tashqari yana hujjatlar taqdim qilamiz. Bitta nafaqat o'sha moddiy, o'sha normativ hujjatlar ham bor. Xo'p, hamma hujjatlar sizga shart emas, sababi Endi. Aynan ishga daxldor biron bir dalil bo'ladigan bo'lsa, marhamat taqdim qiling. Agar ular muqaddam birinchi instansiyada taqdim qilingan bo'lmasa, ular shikoyatga asos bo'lgan barcha holatlarni keltiramiz. Sud lozim topsa, agar Qator vazirlar mahkamasining prezidentining qarorlarini javobga beryapsizlar. Biz asoslanganmiz. Hurmatli sud. Ularni o'zimiz ham tegishli huquqiy bazalardan o'qishimizdan o'rganishimizdan bilamiz. Materiallarni to'g'ri shaklda qo'yib qaytaraman, marhamat. Bo'ldi. Hurmatli sud. Iltimosnoma ham aytib o'tdim. Iltimosnoma bor deb hisob bersangiz. Iltimosnoma shundan iboratki, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeksining 39-chi, 105-chi, 128-chi va 219-chi modda talablari asosida. Ya'ni ushbu moddalar talablari asosiga ko'ra, o'sha tarafda ishtirok etish shaxslar iltimosnomadan murojaat qilish huquqiga ega. Bundan tashqari, ariza 105-chi modda 2-chi qismi 2-chi bandiga ko'ra ariza shikoyat imzolangan bo'lsa, imzolanmagan bo'lsa yoki uning imzolash huquqiga ega bo'lgan shaxs tomonidan yoki mansab mavqe ko'rsatilmagan shaxs tomonidan imzolangan bo'lsa ish ko'rmasdan qoldiriladi. 219-chi moddaga ko'ra apellyatsiya instansiya sudi apellyatsiya shikoyatini ko'rish natijasi bo'yicha hal qiluvchi qarorini to'liq yoki qisman bekor qilishga, ish yuritish tugatishga yoki arizani to'liq yoki qisman ko'rmasdan qoldirishga haqli. Shuningdek, ushbu kodeksning 128-chi moddasiga muvofiq ariza sudga yozma shaklda taqdim qilinishi kerak. Arizani o'sha arizachi yoki vakili imzolashi kerak. Ish hujjatlariga ko'ra Uzoqqon Motors AJning bosh direktori vazifasini bajaruvchi Rajabov tomonidan 2020 yil 1 iyulda ishonchnoma berilgan, ya'ni Rasulovga o'sha ishonchnoma Rasulovning imzosi ishonchnoma tasdiqlangan. Uzoqqon Motors tomonidan sudga taqdim etilgan o'sha arizada, bilan o'sha qaror taqdim etilgan arizada ham Rasulov imzolagan. Biroq Uzoqqon Motors AJning o'sha 2020 yil 1 iyuldagi iltimosnomasi va sudga taqdim qilingan arizadagi o'sha Rasulovning imzolari bir-biridan keskin farq qiladi. Yuqorida ilinayotgan holda ishonchnomadagi sudga taqdim etilgan shikoyat arizasi imzolari Rasulovga tegishli qonunchilikka binoan tekshirishni, agar o'sha ariza, ya'ni shikoyat arizasi imzolash huquqiga ega bo'lgan shaxs tomonidan imzolangan bo'lsa, ishni ko'rmasdan qoldirishni so'raydi. Iltimosnoma. Ekspertiza tayinlash qabul qilsak bo'ladimi? Agar sud lozim bo'lsa. Agar emas, bizga aniq aytishingiz kerak iltimosnomada.
qanaqa yo'l bilan Rasulovning imzosi tekshirilishi kerak? Agar aytadigan bo'lsak, qonunchilikda o'sha ekspertiza tayinlash orqali aniqlanadi. Tushunarli, rahmat. Qo'mita vakillari qo'llab-quvvatlaysizlar bu iltimosnomani? Boshqa qo'shimchalar yo'qmi iltimosnoma yuzasidan? Tushunarli. Marhamat. Aksiyadorlik jamiyati vakillari bu fikrlar bo'ladi. Familiyangizni aytib, ikkita iltimosnoma bo'yicha Zafta Motors vakili Lars Seymour'a birinci iltimosnoma bo'yicha üçüncü şahslar tazim avtomatik masaya çekilen cennet ilişki cevapçısı bo'yicha bu iltimosnoma birinci instansiya sudida yani verilgen ve birinci instansiya sudida ko'rib chiqilgan ve ajrimda biz o'ylaymiz ki asoslanib ajrim chiqarilgan. Qola versa, hozir ko'rilayotgan shuningdek birinchi instansiyada azim avtomatikka mas'uliyat cheklangan jamiyatga doir ko'rilganish uning rozi huquq yoki majburiyatini cheklamaydi yoki huquq majburiyatini yuklamaydi. Shuningdek bu narsani biz o'zimizni apellyatsiya shikoyati yuzasidan hali fikrimizni bildirganimizni aytib o'tamiz. Azim avtomatik mas'uliyat cheklangan jamiyat hozirgi kunda ham Uzaqdan o'tirib bilan Azim avtomatik maslahat jamiyat cheklangan jamiyat o'rtasida muzokara olib borilmoqda. Uning o'sha dilerlik masalasini olish bo'yicha ma'lumotlarga hozirgi kunda ushbu uchinchi shaxsni ishga jalb qilish maqsadga muvofiq emas. Ikkinchi iltimosnoma bo'yicha biz shuni bildirishimiz mumkinki, ushbu bizning ishonchli vakilimiz imzolanganiga biz tomonidan o'sha vakilimiz tomonidan imzolanganiga shubha yo'q. Mabodo sudda shubha paydo bo'ladigan bo'lsa sudni ixtiyoriga havola qilamiz. Sudlar hay'ati o'z joyida maslahatlashib ajrim qiladi. Demak, dastlabki iltimosnoma mustaqil talablarni arz qilmaydigan uchinchi shaxslarni sud protsessiga jalb qilish masalasida apellyatsiya shikoyati doirasida jamiyatni fikrlari eshitilgandan keyingina bu masalaga yana qaytish haqida. Ikkinchi iltimosnoma Rasulovning imzolarini o'zlariga tegishli emasligi nuqtai nazaridan demak iltimosnomani sudlov hay'ati o'z joyida rad qiladi. Sababi sudlov hay'ati bu imzo Rasulovga tegishli emasligi borasida biron bir shubha yo'q. Buni qayta tekshirishga demak hojat ham yo'q deb hisoblaydi. Shu bilan birgalikda sudlov hay'ati o'z joyida maslahatlashib ajrim qildi. Sud muhokamasini boshqa kunga qoldirish keyingi sud protsessida demak jamiyat vakillarini chiqishlarini tinglab olamiz. Keyingi sud majlisi bir haftadan keyin 18 dekabr kuni 10:30 da bo'ladi. Vaqti hammaga ma'qulmi? Rahmat.